maktab dasturlariga majburiy tarzda dasturlash hamda grafik dizayn kiritildi buni ham dizayn texnologiyalari darslari davomida o'quvchilarimiz tomonidan uni isometrik dizayni tayyorlangan hammamiz ko'rsatkich barmog'imizni ko'rsatamiz vo mana mahalliy brendlarimiz ham ko'tarilyapti ko'tarilsinda endi lekin bizda nima qilishdi bu terminal emas butun jahon mana bunaqa interfeysni qabul qilishdi kompyuterda yaratilgan grafik elementlarning harakatlanishi that motien grafika hisoblanadixabaringlar bo'lsa o'tgan hafta o'zbekistonda birinchi marta katta doirada grafik dizayn bo'yicha metab bo'lib o'tdi qatnashganlar bormi o'tgan haftada o'sha tadbirda bo'lgan yaxshi qanchadir odam borgan ekan yaxshi assalomu alaykum barchaga mani ismim temurbek najot ta'lim markazini asoschisiman bugun bu yerda grafik va veb dizayn bo'yicha ochiq darsda sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz rosti bunaqa ochiq darslarni o'zi sog'ingandik avvallari karantindan oldin katta endi qanaqa qaysidir ma'noda o'ttiz qirq ellik kishi doirasida ochiq darslar qilardik karantindan keyin nisbatan ozir ochiq dars qilsak ko'pchilik kelyapti buni sababi bilmadim balki karantin ta'sirimi kim hamma ishini yo'qotsa ham aynan shu it sohasi kompyuter dsans sohasi egalari dasturchilar dizaynerlar o'z ishini nisbatan kamroq yo'qotdi agar e'tibor bergan bo'lsanglar shaxsan frilansing tizimiga ham davlat tomonidan ko'proq targ'ib karantin paytida bo'ldi pandemiya vaqtida bo'ldi nisbatan ko'proq va e, bundan keyin sakkizinchi to'qqizinchi o'i o'ninchi va o'n birinchi sinflarda maktab dasturlariga majburiy tarzda dasturlash hamda grafik dizayn kiritildi nima uchun chunki bu kasb egalari e, istalgan joyda istalgan vaqtda ya'ni ular uchun eng kerakli bo'lgan narsa svet va internet bo'ldi o'sha narsa bo'lsa istagan joyiga ishlashlari mumkin agar e, ichimizda bugun dizaynerlar bo'lsa bu narsani aytishadi e, ichimizda dizaynerlar bormi qo'lini ko'tarsin zo'r mani gapimni tasdiqlaysizlarmi Man, tasdiqlaymiz deyishyapti rostan shunaqa o'zimiz ham shaxsan e, karantinda e, abutek nomli kompaniyamiz bor ya'ni najot ta'limdi eng yaxshi bitiruvchilarni jamlagan kompaniya olib qolamiz eng yaxshi bitiruvchilarni iltimos qilamiz kerak bo'lsa qolmayman desa qoling iltimos deymiz sababi abituekga nisbatan oyliklar kamroq bo'ladi boshlanishiga lekin ishonaman yaxshi oylik yaxshi muhit ularni kutadi keyinchalik chunki kimdir frilanser tarzida to'plagan tajribasi agar ikki yil davomida frielanser sifatida to'plagan tajribasini kompaniyada olti oy davomida yig'ishi mumkin chunki u yerda tizimli ishlanadi tizimli ish bo'ladi aniq sizga kimdir fidbek beradi art direktor bo'ladi ustingizda nisbatan tizimliroq ish bo'ladi bugun xudo xohlasa grafik va ve veb dizayn bo'yicha gaplashamiz o'zi umuman grafik va ve veb dizaynni turlari qanaqa yo'nalishlari bor bizda nima o'rgatiladi maqsadimiz nima hammasi haqida bugun gaplashamiz ho'p kimda de, ochiq dars bo'yicha savollar yig'ilib qolsa boshqa yana turli narsalar iltimos qilamiz telefonga yozib oishni va oxirida oxirida barcha ustozlarimiz chiqishadi bemalol savollaringizni berishingiz mumkin bo'ladi nima savollaringiz bo'lsa takliflaringiz fikrlaringiz bemalol oxirida beriladi ho'p e, nasib qilsa demak spikerlarimiz bular ismoil dilshod aka dizayn va grafik dizayn va o'quv rejasi haqida tushuntirishadi nodirqulov baxtiyor ya'ni grafik dizayn dasturlari dizayn texnologiyalari haqida jahongir siddiqov smm dizayn qadoq dizayni poligrafiya dizayni bo'yicha ho'p quvonchbek matjonov logo va brending haqida abbos janizakov yukay u veb dizayn bo'yicha va ziyotov yoqubjon motion dizayn bo'yicha ya'ni motion dizayn va grafika bo'yicha ma'lumot berishadi nasib qilsa ochiq darsimizni boshlaymiz dilshod akani davroga taklif qilamiz assalomu alaykum hurmatli mehmonlar tashrif buyuruvchilar sizlarni sog' salomat ko'rib turganimizdan xursandmiz grafik dizayn sohasi demak top kasblarni ichida demak top beshtalikdagi soha hisoblanadi chunki biza dunyoni o'zgartiruvchi kasb egalari hisoblanamiz siz hech qachon ish bitmaydi shuni uh, bilib qo'yishimiz kerak biza bilan dunyo chiroyli bo'ladi kasb egalari bilan hop demak uh, har qanaqa holatda ham har qanaqa ko'rinishda ham demak grafik dizayn kerak bo'ladi umuman olganda ho'p bizani shiorimiz uh, bor edi biz baliq bermaymiz lekin baliq tushuni o'rgatamiz qarmonni ko'rib turibsizlar demak umuman grafik dizayn orqali sizlarga o'sha grafik dizaynni umuman nazariy amaliy holatda o'rgatamiz ya'ni qarmon orqali kichkina baliqdan tortib akula kitni kit, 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 tutishgacha o'rgatamiz degani bu ho'p endi umuman grafik dizayn deganda umuman uni asosi dizayn degan narsa yotadi asosida hop endi dizayn deganda nimani tushunamiz dizayn <imitation> nima <imitation> o'zi kim qanaqa fikr bor kim qanaqa fikr bildira oadi bemalol fikr bildirishinglar mumkin hech kim fikri yo'qmi hammanglarda fikr bor lekin aytsanglar bo'ladi bemalol xotirjam kimni fikri bor yuz to'g'ri yana nima rasm chizish ha to'g'ri u ham bo'lishi mumkin to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri ho'p endi dizayn deganda biza bitta narsani tushunishimiz kerakda u qoidasida mana ko'ryapsizlar tartiblash osonlashtirish konstruksiyalash va muammoga yechim topish va mana ana shu orqali biza dizaynni chiroyli qilib ko'rsata olamiz ho'p tartiblash hop tartiblash nima ho'p tartiblash nimani ko'ryapmiz bu yoqda shakllarni ko'ryapmiz to'g'rimi betartib shakllar bu yerda qanaqa nechta shakl borligini biza angl bittada anglab bittada demak bila olmaymiz agar biza buni tartiblasak mana bunaqa holatda bo'ladi bu yerda demak to'rtta geometrik shakl demak qanaqa holatda turibdi va nechtaligini biz bitta ko'rishda bilib olamiz to'g'rimi dizaynni talabi shuda ya'ni betartib bo'lgan narsani tartibga solish keyingi holatda konstruksiyalash bu yerda ham shakllarni ko'ryapsizlar to'g'rimi o'zi ko'chaga chiqsanglar e o'zi dizaynlar mana shunaqa holatda bo'lyapti juda ham ko'p mana shunaqa holatda endi biz nima qilishimiz kerak buni mana bunaqa holatga olib kelishimiz keraka tartiblashimiz kerak buni konstruksiyasini to'g'ri olib tartiblab qo'ysak osonlashtirsak demak haligi shakllarimiz o'sha yelkanli kema ko'rinishiga keldi to'g'rimi ho'p endi yani muammoga yechim topish demak dizaynda eng asosiy narsalardan bittasi muammoga yechim topish ho'p bu qanaqa bo'ladi misol uchun e, mana bu yerda визитный карточка biznes kart deymiz ko'rib turibsizlar bu yerda demak asosiy narsaga urg'u berilmaganda eng asosiy narsalarga urg'u berilmagan muammoga yechim ham topilmagan shunchaki shakl shunchaki rang shunchaki yozuvlar qo'yib qo'yilgan joy ham demak juda katta miqdorda qolib ketgan agar buni muammosini topadigan bo'lsak mana bunaqa holatda ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi mana asosiy demak kartochkani vizitnы kartochkani egasi nima shu tashrif qog'ozi u yerda o'sha kompaniyani rahbari va faoliyat turi telefon nomeri yozilgan u yerda qr kod bo'ldi judayam ko'p informatsiya kerak emas eng asosiy narsani ko'rsatib bersak bo'ldi osonlashtirish ho'p demak biza qilayotgan dizaynimiz juda ham oson bo'lishi kerak ya'ni foydalanuvchiga dizaynda shunaqa narsa bor ya'ni foydalanuvchi kim bu insonlar odamlar demak odamlarga biz shu dizaynni osonlashtirib ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi ho'p demak mana bu yerda ko'ryapsizlar ko'p ish e, joylarida ish yani vaqtini dam olish kuni hammasi mana bunaqa ko'rinishda yozishadi to'g'rimi biz buni osonlashtirib ko'rsatsak bo'ladi to'g'rimi yechim bersak bo'ladiu bu narsaga kelasizlarda mana shuni nechi minutda o'qiysizlar qancha vaqtinglarni olib qo'yadida dizayner demak dizayn orqali insonlarni vaqtini tejash kerak biza mana bunaqa taklif berishimiz mumkin bu yerda mana yani, ish vaqtini demak shanbabidan jumagacha deb vaqtini bergan dam olish kunlari shanba kuni qanaqa vaqtda ishlashini mana shunaqa ko'rinishda tez vaoson yetkazib berishimiz kerak bo'ladi muammoga mana shunaqa holatda yechim berishimiz kerak ya'ni dizaynni vazifasi shu butun koinot o'zi tartibga qurilgan bo'lsa demak dizayn inson uchun ishlayotganda ham demak tartib intizom osonlashtirish konstruksiyalash umuman olganda de, demak dizaynda muammoga har doim yechim topishimiz kerak bo'ladi ho'p mana mana bu yerda ham shu narsa berilgan har doim ochiq darslarimizda qo'yamiz bu narsani ko'chada aytdimu hali mana shunaqa dizaynlar ko'payib ketgan chap tarafda ko'rib turibsizlar bu yerda dizayner nazdida deb ikki marta berilgan dizayner deb qo'shtirnoqchiga olib qo'yaymiz nimaga chunki dizaynerlar ko'p lekin haqiqiy dizayner ya'ni insonga foydasi tegadigan muammoni yechib beradigan dizaynerlarimiz sanoqli endi shunaqa dizaynerlarni ko'paytirishimiz kerak bu yerda demak oddiygina bir banner lekin o'shanga ham chiroyli yechim topilgan o'ng tarafda demak eng asosiy narsalarni qo'ygan hamda demak yo'naltiruvchi uh, shakl bilan uh, o'sha demak magazinmi butikmi ko'rsatib qo'yilyapti ho'p endi uh, shu sohaga tegishli bo'lgan umuman dizayn turlarini uh, gaplashib o'tamiz qisqa qisqa ho'p demak arxitektura dizayni uh, bu ham dizaynni ichiga kiradi hop sanoat dizayni bor ho'p keyingisi demak landshaft dizayn ho'p libos dizayni bor hamda interyer dizayni bu o'sha arxitektura lanshapt bilan bog'lanib ketadi hamda eng oxirisi demak grafik dizayn Aa, yana bitta narsa bor butun dizaynerlar tan olib aytishadi grafik dizayn barcha dizaynlarni demak asosi hisoblanadi otasi onasi hisoblanadi buni bilmaydigan dizayner demak boshqa sohalarga boshini tiqmasa ham bo'ladi chunki bu asnova hisoblanadi hop endi grafik dizaynni nimaligini bilib olishimiz kerak grafiti dizayn nima mana bu yerda tarifi berilgan demak bu vizual aloqa vositasi demak biz rang o'sha tasvir yozuv shakllar orqali demak biror bir narsani ifodalab berishimiz kerak bo'ladi dizayner demak qilgan ishi bilan demak dizayner o'zi ma'lumot tarqatuvchi ma'lumotni tez oson va qulay qilib yetkazib beradigan demak soha egasi hisoblanadi ho'p endi tarixiga qisqacha ki demak dizaynni tarixi yozuv bilan mana bunaqa belgilar bilan bog'liq bo'ladi mana ma shu narsalar paydo bo'libdiki demak dizayn graf dizayn hozirgi paytgacha rivojlanib kelyapti va mana bu inson bilan uzviy bog'langan tomoni bor graf dizaynni hammanglar taniysizlar stiv jobs to'g'rimi pastda kompyuterni qo'li o'shi kompyuteri mana mana shu kompyuter demak uh, grafik dizaynga umuman dizayn sohasiga juda katta uh, yordam berdi to'ntarish yasadi desa ham bo'ladi revolutsiya bo'ldida mana mana shu kompyuter rangli in interfeys umuman texnologiyani rivojlanishi umuman uh, ishimizni osonlashtirib bordi umuman oxirgi uh, o'ttiz yilda dizayn sohasi ancha uh, yuqori darajaga chiqdi va undan bu buyog'iga rivojlanib boryapti demak bizani sohamiz bevosita texnologiyalar bilan bog'liq hozirgi kompyuterda o'tagan narsamiz oldin qo'lda qilingan ana endi kompyuterda demak ishimiz osonlashyapti ho'p shu odamga tashakkur bildirib qo'yishimiz kerak umuman olganda ho'p endi yo'nalishlarga keladigan bo'lsak hop grafk dizaynni qanaqa yo'nalishlari bor juda judayam ko'p yo'nalishlar bor endi asosiylarini olganmiz demak bu yerda demak boshlanishi kaligrafiya yozuv bilan bog'liq hop demak yozuv bilan bog'liq bo'lgan narsalar kaligrafiyaga kirib ketadi tipografiya ham yozuq va hamda demak kitob chop etish o' jurnal gazetalarni chop etish sohasi ho'p keyingisi demak poligrafiya bu ham o'sha chop etish mahsulotlari dizaynni chop etadigan bo'lsak demak bu ham poligrafiyaga kirib ketadi infografik dizayn demak ma'lumotlarni demak grafik ko'rinishda demak taqdim etish demak fotografiya Uh, bunga ham bir yuz ellik yil bo'lib qoldi fotografiyaga demak fotografiya san'ati ham uh, dizaynni bitta qismi hisoblanadi grafik dizaynni hop ikon dizayni ikon dizayni o'sha uh, kalligrafiya bilan bir xil holatda rivojlanib kelyapti demak o'sha belgilar piktogrammalar ikon dizayni kirib ketadi demak smm dizayn demak uh, social media marketing dizaynni o'sha texnologiyalar veb saytlar rivojlangandan keyin mana mana shu narsalar ham demak uh, dizayn sohasiga kirib kelishni boshladi illyustratsiya demak bu kitoblarga illustratsiya chizish kirib ketadi hop u veb dizayn ham smm dizayn bilan bir xil holatda demak e, yuzaga kelgan demak keyingisi qadoq dizayni p keyingisi logo va brending hamda oxirgisi motion grafika va animatsiya endi shu sohalarni o'rganuvchi inson kim demak shu sohalarni egasi graf dizayner kim aslida e, nima asl. ish qiladi u bitta narsa bor hali ham e, bizani regionda dizayner desa grafik dizayner desam tushunmaydi dizayner desanglar yo libos tikadigan deb o'ylaydi yoki interyer arxitektura dizayn tushunishadi to'g'rimi anan sekin sekin mana mana shunaqa uh, tushuntirishlar orqali odamlarni ongiga singdirib boryapmiz grafik dizayner kim demak haligi o'n ikkita sohani demak ichida ishlovchi odam shu grafik dizayner hisoblanadi demak umuman atrof muhitni grafik vositalar bilan bezovchi inson ya'ni o'sha haligi yo'nalishlar bo'yicha ishlovchi inson hisoblanadi shu yo'nalishlar bo'yicha atrof muhit virtual olamni demak e, grafik vositalar bilan demak chiroyli e, qilib ko'rsatib oson qilib yetkazuvchi inson grafik dizayner hisoblanadi shu sohani e, tanlashinglarga yettita e, sabab qanaqa sabablari bor yettita o'shani ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi bu yerda de, demak birinchi sabab e, grafik dizaynerlarga ortib borayotgan talab umuman e? o'zbekistonda markaziy osiyoda misol uchun sng davlatlarida ham butun dunyoda ham bu sohaga talab juda ham kuchli ho'p demak keyingisi bu soha chegara -e bilmaydi ya'ni har bitta mamlakatda bu soha egalari demak faoliyat yuritishadi -e -de. yer yuzida nechta davlat bo'lsa hamma davlatda demak mana shu soha egalari bor shu sohada faoliyat yurituvchi -e -de. demak kasb egalari mavjud -de. ho'p demak masofadan turib demak bu sohada ishlashimiz mumkin ya'ni freelance bo'lib ya'ni tajriba orttirib frielans bo'lib bemalol ishlashimiz mumkin bo'ladi demak karantin sharoitida ham bu narsada ko'pchilik ehtiyoj sezdi bu narsaga frilanserlikka frielans bo'lib ishlash yaxshi narsa ya'ni erkin holatda hech kimga bo'ysunmaysiz mijoz bilan ishlaysiz uning uchun siz tajribali bo'lishingiz kerak ungacha bo'lgan jarayongacha tajriba yig'ib olishingiz kerak bo'ladi ho'p keyingisi demak bu kasb orqali siz doimiy rivojlanishda bo'lasiz ya'ni doimiy o'sishda bo'lasiz har doimgi yangiliklardan xabardor bo'lib turasiz o'qib borasiz o'rganib borasiz ya'ni dizayn o'suvchi soha hisoblanadida umuman olganda demak qobiliyatingizni umuman mahoratingizni ish orqali kuzatishlaringiz orqali demak o'stirib borasiz ho'p demak keyingisi ortchi xarajatsiz g'oyalaringizni amalga oshirishingiz mumkin yaxshi dizayn qilganingizdan keyin yaxshi moliyaviy holat kelganingizdan keyin kelajakdagi planlarni sekin sekin amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi o'zizga o'zigiz investitsiya kiritadigan holatda bo'lasiz ho'p keyingisi demak munosib ish haqqi hamda daromad bu hammamizni demak e, ichimizdagi narsa to'g'rimi ya'ni e, graf dizayner har doim munosib ish haqi olgan hamda yaxshi daromad topgan ya'ni top darajadagi daromad topuvchi demak kasb egalari hisoblanadi bular ham ho'p endi oxirisi demak darslarni biz oflayn hamda onlayn holatda o'rganishimiz mumkin man shu karantin sharoitida ham oflayn dars berildi va karantin mana nihoyasiga yetgandan keyin mana onlayn holatda ham dars o'tilyapti umuman olganda offlayn hamda onlayn holatda biza ilm bilim olishimiz mumkin bo'ladi endi eng asosiy sizlarni qiziqtirayotgan narsa bu daromad bo'ladi demak dizayner qancha daromad topadi o'zi nima deb o'ylaysizlar nech pul topadi mehnatiga yarasha boshlang'ich nechi pul deb o'ylaysizlar ming dollar yo'q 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 boshlang'ich ming dollar bizada ikki yuz dollar bo'lishi mumkin to'g'ri bo'lishi mumkin ikki yuz uch yuz to'g'ri yo boshlang'ich mana sekin junior darajasida middle seniorlar endi katta oladi to'g'ri aytyaptilar ikki yuz dollar kimdir yuz dollar oladi mana bu yerda endi real mana ko'ramiz bizani regionni qanaqa to'lashadi bu yerda o'sha vakansiya berilganda ko'ry eng pasti ikki yarim ikki yarim million ikki million ham bo'lishi mumkin yetdi yuqori ikki ming dollargacha uyog'i turadi bu yoqda ham mana berilgan o'sha olxdan olingan bir, bir yarim milliondan demak ketyapti ming yevrogacha bundan yog'i ketaveradi demak qanaqa darajada pul topishimiz daromad qanaqa ko'rishimiz demak o'zimizga bog'liq bo'ladi ya'ni mahoratimizga qarab ishimiz darajasiga qarab yuqori pul topaveramiz direktorlar katta pul topadi yani, anavi ko'rgan bo'lsanglar tanis hamma toshlarni yig'ib oladiyu bitta chertsa bo'ldi ar ham shunaqada hamma toshni yig'ib oladi bitta chertadi bo'ldi qarasa oldida million turibdida mana shu chertishgacha bo'lgan jarayon borda ya'ni o'sha jarayonga kelguncha ancha mehnat qilib qo'ygan bo'ladi o'n o'n besh yil yo'l bosib qo'ygan bo'ladi o'sha soha bo'yicha hop demak daromad masalasi shu holatda edi endi keyingi navbatda baxtiyor nodirqulovga beramiz demak ustozimiz demak dasturlar hamda dizayn texnologiyasi to'g'risida tushuncha berib o'tadilar avvalambor hammaga assalomu alaykum hop yuqorida ustozim dilshod aka aytib o'tdilar grafik dizayn yo'nalishi barcha dizayn yo'nalishlarini otasi dedi ota onasi dedi demak ota ona bo'lgandan keyin u oilasini boqish kerak bolalarni boqish kerak demak uni boqish uchun unga ish kerak yoki qanaqadir kasbi bo'lishi kerak buning uchun uh, bironta kasbda ishlash uchun unga ish quroli kerak ish quroli ya'ni qanaqadir ish uh, kerak buning uchun ish uh, quroli misol uchun bizni grafik dizayn yo'nalishimizda dasturlarimiz bor ho'p demak bu dasturlarimiz bilan birin ketin tanishib chiqamiz hop biz grafik dizayn kursimizda uh, o'rganadigan asosiy dasturlarimiz photoshop Uh, Adobe illustrator uh, Adobe InDesign, Adobe after effect hamda corel draf va qo'shimcha bir nechta dasturlarni o'rganishimiz mumkin Xo'p, eng birinchi qaysi dasturdan boshlaymiz menimcha uh, bu dasturlar ko'pchilik bilsa kerak demak Adobe photoshop dasturi Xo'p. istasang bu falakdan oyna olib beraman menimcha photoshop dasturini ishlatganlar Uh, buni ma'nosini bilsa kerak demak ko'ramiz hop ko'rib turibsizlar uh, photoshop dasturida istalgan ishni bajarishimiz mumkin ya'ni qanaqadir uh, uh, fotolar bo'lsa uni manipulyatsion holatga keltirib turib o'zimizga kerakli bo'lgan har xil manipulyatsiyalar foto effektlar ishlatishimiz mumkin demak bu uh, noreal bo'lgan narsalarni bemalol xayolimizdagi uh, xayoliy narsalarni bemalol yoritib bera oladigan dastur hisoblanadi biz photoshop dasturini qanchalik ichiga kirib borsak uni funksiyalarini uni qanchalik zo'r ishlashini bilib boramiz demak bu yerda bir nechta işte manipulyatsion rasmlar ishlatilgan demak biz photoshop dasturini o'rganish orqali mana shunaqa ko'rinishdagi manipulyatsion ishlarni tayyorlashimiz mumkin Xo'p, davom etamiz photoshop dasturimizda nimalarni o'rganamiz kurs davomida foto effektlar turli xil tekstlarga matnlarga effektlar foto uh, manipulyatsiyalar fotoni uh, qayta ishlash gif animatsiya 3 d kamera uh, raw filter va double exposure va boshqa ko'plab effektlarni o'rganamiz demak bu yerda uh, berilgan bu oldingi guruhlarda o'qigan uh, o'quvchilarimizni ishlaridan namunalar keltirganmiz uh, bu yerda soya har xil tekst effektlari bor manipulyatsion effektlar bor uh, bularni barchasi uh, o'zimizni o'quvchilarimiz tomonidan hozir ham o'qiyotgan o'quvchilarimiz tomonidan tayyorlangan Ana Photoshop dasturida kino posterlar tayyorlangan demak chumoli odam robot droid filmlari uchun kino posterlar tayyorlab ko'rishgan Xo'p, mana yana misollar smm posterlarimiz ham photoshop dasturida tayyorlaymiz asosan ya'ni photoshop dasturi o'zi rasterli grafika bilan ishlaydi ya'ni foto kameralar turli xil kameralar orqali olingan tasvirlarga ishlov berish ularni yana ham chiroyliroq ko'rinishga keltirishda foydalanamiz hop oh. keyingi o'rganadigan dasturimiz adob illustrator dasturi demak adob illustrator dasturi juda yam katta imkoniyatlarga ega uh, adob agar adob illustrator dasturini o'rgansanglar uh, sizlarda shunaqa fikr keladi men mm, o'zimni uh, tasavvurimda de. demak adob illustrator dasturini keng dalaga o'xshataman uh, ya'ni dala haydalgan qo'limda uh, bir nechta işte, urug'liklar va har xil ekin urug'liklari bor hamda mehnat qurollari bor bu orqali men uh, dalaga o'zim istagan narsani o'zim istagancha istagan ko'rinishda uh, kam yoki ko'pligiga qarab o'zim istagancha ekishim mumkin demak adob illustrator dasturida biz o'zini uh, instrumentlari funksiyalari orqali shunaqa narsalar yaratamiz hammasini o'zimiz noldan yaratamiz biz photoshop dasturida uh, da, uh, rasmlarga qayta ushlov berib uni turli xil realni effektlar holiga keltirganmiz ho'p illustrator dastur illustrator dasturida esa buni biz noldan o'zimiz hayolimizda bo'lgan narsalar orqali uni yoritib berishimiz mumkin ho'p illustrator dasturida nimalar o'rganamiz flat dizayn izometrik dizayn tekst effektlar hop low poly logo line pattern va boshqa ko'plab illustrator dasturida yaratiladigan Xo'p, tasvirlarni tayyorlaymiz Xo'p. bu yerda o'quvchilarimiz tomonidan illustrator dasturini o'rganish davomida e, tayyorlangan ishlardan namunalar keltirganmiz demak izometrik dizayn flat dizayn har xil illustratsion rasmlarni tayyorlab ko'rishgan Xo'p, mana illustrator dasturida e, ko'plab illustratsion e, tasvirlarni ya'ni multfilmlarda ko'rganmiz o'sha multfilmdagi tasvir tasvirl tasvirlarni ham Illustrator dasturida avval tayyorlab olishadi mana bular ham o'quvchilarimiz ishlaridan namunalar keyingi o'rganadigan dasturimiz adobe illustrator dasturiga yaqin bo'lgan deyarli bir xil vazifani bajaradigan corel draf dasturi demak corel dravt dasturida ikkalasi uh, illustrator dasturi bilan ikkalasi bir xil funksiyani bajaradi lekin ayrim uh, bir birini to'ldiruvchi uh, funksiyalari bor misol uchun illustratorda qaysidir funksiyasi yo'q bo'lsa corel drafda bu funksiyasi bor hop corel draftda nimalar o'rganamiz design, text effect, 3D logo line pattern mesh tool hamda illustratordan asosiy farqi corele draft dasturida kalendar yaratishimiz mumkin bu kalendarni o'zimiz istagan tilda yaratishimiz mumkin hop bu yerda ham o'quvchilarimiz tomonidan tayyorlangan ishlar demak corele dravt right? dasturi o'zbekiston hududida ko'proq poligrafiya sohasida hamda packaging, qadoqlash yo'nalishlari bo'yicha ko'proq foydalaniladi bu yerda ham mana o'quvchilarimiz tomonidan tayyorlangan ahmad ahmadiy uchun choy hamda lyuks chipslari uchun pakajing qadoq dizayni tayyorlangan hop corl dasturi o'sha illustratsion tasvirlarni ham uh, tayyorlaymiz hop mana o'quvchimiz tomonidan poytaxt abdulhamid uh, filmi qahramoni uchun tayyorlangan illyustratsion tasvir keyingi o'rganadigan dasturimiz Adobe InDesign. Adobe InDesign uh, Adobe Photoshop va illustrator dasturlariga o'xshash demak uh, bu dasturimiz deyarli o'sha ikkita photoshop va illustrator dasturlarini birlashtirgan holati desak bo'ladi demak Adobe InDesign dasturida biz ko'proq uh, gazeta jurnallar uh, turli xil kataloglar uchun dizaynlar tayyorlaymiz demak mana katalog dizayni kitob muqovasi dizayni jurnal dizayni brend book demak logotiplar tayyorlaganimizda brend booklarning hammasini uh, Adobe InDesign dasturida tayyorlasak bo'ladi hop endi uh, dasturlarni ko'rib chiqdik dizayn texnologiyasiga o'tamiz biz birinchi qadam tashladik o'zimiz ish qurollarimizni o'rgandik endi biz ishlashimiz kerak ishlashimiz uchun qanaqadir ish boshlashdan oldin u ishimizni qoidasini bilishimiz kerak ya'ni u ish qanaqa qilinadi boshda nima qilish uh, kerak ishni uh, qoida talablarini bilib olishimiz kerak dizayn texnologiyalari dizayn texnologiyasida biz nima o'tamiz nimalar o'rganamiz grafik dizaynda o p fondlar bilan ishlash ya'ni yozuv shriftlar bilan ularni qayerda qo'llash mumkin qanaqa uslubda qaysi holatda hamda bu shriftlarni fondlari odamga qanaqa ta'sir qiladi demak oddiy yozuv ham odamga qanaqadir ta'siri bo'ladi bularni o'rganamiz hamda rang psixologiyasi rang psixologiyasi grafik dizaynda eng katta odamga psixologik ta'sir o'tkazadigan narsa desak bo'ladi rang va rang bilan ishlashda juda yam katta tushuncha kerak bo'ladi ya'ni biz qanaqadir rang tanladik bu rangimiz odamga psixologik tarafdan qanaqa ta'sir qilishi kerak ya'ni biz qanaqa logo brending tayyorlaymizmi yoki qadoq dizayni boshqa dizaynlar tayyorlaganimizda ushbu ranglar orqali odamlarga ta'sir o'tkazamiz demak ranglarni asosiy psixologiyasini o'rganamiz kompozitsiya sketching stilizatsiya ikon dizayni va lettering uh, demak dizayn texnologiyasida ushbu yo'nalishlarni ko'rib chiqamiz demak dizayn texnologiyasida mana infografik dizayn hop uh, izometrik dizayn shu uh, ko'rinishdagi dizaynlarni ham tayyorlab ko'ramiz mana bu yerda baraqxon madrasasini izometrik dizayn ko'rinishi tayyorlangan buni ham dizayn texnologiyalari darslari davomida o'quvchilarimiz tomonidan sketching chizilgan undan keyin illustrator dasturida uni izometrik dizayni tayyorlangan. Xo'p, turli xil infografik dizaynlar posterlar shu posterlarda misol uchun qaysi yo'nalishi bo'lishidan qat'i nazar hammasini asosi dizayn texnologiyalari ta'sir qiladi logo branding, smm packaging, qadoqlash qaysi yo'nalish bo'lsa ham hammasini asosini Uh, dizayn texnologiyalari belgilab beradi demak mana yozuvlar bilan ishlaymiz dedik fontlar yozuvlar bilan va uh, ularning odamga qanaqa ta'siri ularni ham ko'rib chiqamiz darslar davomida Xo'p, shu bilan dizayn texnologiyasi va dasturlar bo'yicha prezentatsiyamiz yakunlandi uh, buyog'ini uh, smm dizayn qadoq dizayni poligrafiya dizayni bo'yicha uh, jahongir siddiqovga na so'z navbatini beramiz Xo'p, hammamiz ko'rsatkich barmoqimizni ko'rsatamiz ko'rsatkich balmog Assalomu alaykum hammanglarga Mening ismim jahongir familiyam siddiqov grafik dizayn najot ta'limida grafik dizayn yo'nalishidan hozirda dars beryapmiz Xo'p. dizayn yaxshi yoki yomon bo'lmaydi buni sababini o'sha prezentatsiyamizni oxirida ko'rib olishimiz mumkin xudo xolisa. Xo'p, smm dizayn smm dizayn e, nima kim biladi smm dizayn haqida qisqacha hop oh, social social media marketing dizayni ya'ni e, ijtimoiy işte, tarmoqlar dizayni ijtimoiy i̇şte, tarmoqlar deganda de, faqat e, biz bilganimiz instagram yoki e, telegram tarmoqlari emas balki butun o'zi e, o'sha internet internetda ishlatiladigan mana Web bannerlar ijtimoiy işte, tarmoqlar postlari ijtimoiy işte, tarmoqlar bannerlari stikerlar shunga o'xshagan umuman internetda ishlatiligan sh ijtimoiy tarmoqlarda ishlatiladigan dizaynlarni tushunishimiz mumkin ho'p bu mana masalan misol qilib aytadigan bo'lsak youtube va o'sha facebook coverlari h d formatdagi yoki bo'lmasa sh ijtimoiy tarmoqlardagi bannerlarni misol qilib olishimiz mumkin mana bu instagram telegram facebook uchun tayyorlangan o'sha smm posterlarimiz hop smm posterlarini boya aytib o'tildi dilshod aka ham aytdilar o'sha dizaynda osonlashtirish muammoga yechim topish kombinatsiyalash degan narsalar aytib o'tildi mana bu yerda ikkita posterni misol qilib oladigan bo'lsak birinchi bannerimizda hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, yozuvlar o'qilmayapti misol uchun rasm noto'g'ri ranglari noto'g'ri joylashtirilgan boshqa qilingan ikkinchisida o'sha nevea kompaniyasini bittagina o'sha rasm bilan muammoga yechim topganini ko'rishimiz mumkin ho'p bu o'sha dilshod akam aytganlaridek muammoga yechim topish bu ham bir e, o'sha smm dizayneri kreativligi uni dunyoqarashi hammasini o'sha bitta rasm bilan hal qilib qo'yish mumkinligini isboti ho'p keyingisi biz aytadiganimiz poligrafiya dizayni ekan poligrafiya dizaynida e, asosiy biza tayyorlaydigan narsalar bilbord e, roll uplar flayerlar biznes karta ya'ni vizitkalarimiz va qadoq dizayni ham kiradi shuni ichiga hop mana biza ko'rib o'tishimiz mumkin bo'lgan o'sha ko'chalarda hammamiz ko'radigan bannerlar uh, vizitkalarimiz kitob dizaynlarimiz bular hammasi poligrafiya dizayniga ixtisoslashadi ya'ni o'quv uh, uh, rejamiz davomida mana mana shu uh, dizaynlarni tayyorlab keng tushunchaga uh, ega bo'lib o'rganishimiz mumkin ho'p boya aytilgandek yana bu ham o'sha muammo muammolarimizdan bittasi ko'p ko'ramiz umuman ko'chalarda o'sha tayyorlangan bannerlarda nima deydi ya'ni muammoga yechimi yo'q duch kelgan o'sha nima bilan dizayn qilingan asosiy bu ko'chalarga osiladigan bannerlar biz bilamiz o'sha haydovchilar yoki bo'lmasa yo'lovchilar uchun mo'ljallangan eng kam 30-40 tezlikda yuradigan odam ham bu ma'lumotlarni hammasini o'qib ulgurmaydi misol uchun bu yerda o'sha keraksiz ya'ni matn keraksiz ortiqcha elementlardan ko'payib ketgani uchun bu narsa dizaynni ya'ni ochib bermayapti Xo'p, bu o'sha yevropa chet elda tayyorlangan o'sha ya'ni bitta kreativ varianti Xo'p, dizaynni qisqacha qilib oddiy ikkitagina rasm bilan ochib berish ya'ni o'sha qo'pol qilib qorin og'rig'iga qanaqa dori ishlatish mumkinligi ko'rsatib o'tilgan bu yerda. ho'p qadoq dizayni qadoq dizayni ham o'sha poligrafiyani bitta e, bo'limi hisoblanadi lekin nega qadoq dizaynini biz ajratib chiqarganmiz qadoq dizayniga alohida urg'u berilgani ho'p e, biza bilamiz market supermarketlarda umuman savdo e, rastalarida e, asosiy sotiladigan mahsulotlar hammasi peda ya'ni qadoqda e, buni alohida o'sha dizayni bilan uni marketingi bilan shug'ullanish uchun buni alohida an ajratib chiqilgan poligrafiya dizayndan tashqarida e, ya'ni o'sha iste'molchilarga qisqacha e, ya'ni dizaynni chiroyli qilib uni yanaham kreativroq qilib iste'molchilarga yaxshiroq yetkazib berish yaxshiroq tushuntirib berish maqsadida mana bu o'zimizda tayyorlangan qadoq dizaynlari bo'ladigan bo'lsa mana hozirgi kunda yevropada umuman jahon miqyosida qadoq pekae dizayn judayam rivojlanib ketdi ko'rib turganimizdek de undan faqatgina foydalanib emas balki insonga o'sha ruhiy yoki ma'naviy qanaqadir bir zavq beradigan narsalar vositasida ham ishlatishimiz mumkin yoki mana birinchi rasmda ko'rib turganimiz o'sha ham qoshig'i ham o'zida ham anaqasi ham o'zida bo'lganida qanchalik qulay ya'ni ishlatishga oson bo'lishini ko'rib turishimiz mumkin keyingisi mana o'sha choy ichadigan choyimizni ham qanchalik dizaynni ochib iste'molchilarga chiroyli qilib yetkazib berish ko'rsatilgan ho'p mana bu yerda ko'rib tursanglar makaron yoki bo'lmasa o'sha bo'yoq cho'tkasi bizada bu narsalar juda yam kam deyarli ko'rinmaymiz ham ho'p qisqacha aytadigan e, bo'lsak boyagi xulosamiz e, ya'ni yaxshi yoki yomon dizayn bo'lmaydi ishlaydigan yoki ishlamaydigan dizayn bo'ladi ya'ni e, dizaynni tayyorlashda maqsad bo'lishi kerak masalan e, smm dizayni bo'ladimi yoki qadoq dizayni bo'ladimi yoki umuman poligrafiya dizayni bo'ladimi uni tayyorlayotganda o'sha auditoriyani ya'ni qamrab olish auditoriyani e, ma'lum muddatda bir ushlab turish maqsad qilib olib o'sha yoki bo'lmasa o'sha sohani yanaham bir ochib berishga maqsad bo'lishi kerak ya'ni shunchaki dizayn tayyorlab uni uh, iste'molchi telefonida shunchaki o'tkazib yuborsa u demak maqsadsiz dizayn bo'ladi o'sha aytganimizdek dizaynni yaxshi yoki yomoni bo'lmaydi hop uh, eng keng uh, bugungi kunda uh, rivojlanib kelayotgan logo va brending yo'nalishi mani ustozim matjonov quvonichbek tushuntirib beradilar e'tiboringaz uchun rahmat hozir ko'pchilikda savol bo'layotgan bo'lishi mumkin shuning uchun yana ba'zi narsalarni aytib o'tay o'zi umuman grafik dizaynni endi o'rgangan odam uchun eng ko'p so'ralgan narsa o'zi mana najot ta'lim biror marta biror joyda bizda kadrlar bor ish kerak ularga deb e'lon bermaganmiz rost e'lon berilmagan hozircha bunga ehtiyoj yo'q lekin balki o'quvchi ko'payib ketgandan keyin shunaqa e'lon berarmiz lekin ko'pchilik telefon qilib so'raydi bizdan eng ko'p ikkita mutaxassis doim so'raladi har bitta kompaniyaga bular kerak bu birinchisi grafik dizayner ikkinchisi smm menejer agar ichimizda biznes egalari bormi ichimizda qo'l ko'tarsin biznes yuritayotgan boshqa biladi shu narsani kerakligini o'zi ham rostdan kerak siz agar ijtimoiy işte, tarmoqda bo'lginiz bormi yani borgiz masalan bo'lishni istaysizmi albatta sizga kerak masalan va eng ko'p grafik dizaynerlar o'rganib turib birinchi qadam qo'yadigan narsa bu smm dizayn hozir jahongir aka tushuntirgan narsa albatta masalan ta'limni o'zini sm dizayn uchun ikki kishi doim ishlaydi to'xtovsiz tarzda to'g'ri kuniga bitta ikkita post chiqishi mumkin lekin orqa tomonda juda ko'p ishlar bo'ladi masalan hozir shu dizaynni tayyorlash boshqa har bittasini albatta grafik dizayner bajaradi va har bitta brendni o'zi uchun grafik dizayner doim kerak man tavsiya qilaman agar sizni ijtimoiy tarmoqda bo'lishni istaysizmi albatta grafik dizayner oling biz nima qilamiz ko'pincha yana ba'zi holatlar ham bor smm menejer kerak deydi keyin unga talab qo'yayigan narsa u dizaynda qilsin koperay maqolalarni yozsin postga javob bersin postni joylasin qiyin narsau qiyin ya'ni albatta dizayner boshqa odam grafik dizayner boshqa odam smm menejeri boshqa odam o'zi aslida shunaqarahmat temur aka assalomu alaykum o'zimni tanishtira olaman ismim quvonch familyam macjonov hozirda anqo dizayn studiyasi asoschisiman va art direktoriman najo ta'limda grafik dizayn bo'yicha o'qituvchiman oramizda smm menejerlar va dasturchilar bormi bor ekan a qaranglar eng kerakli uh, kim sizlarga ya'ni nima eng kerak bo'ladigan narsa nima ishinglarda smm menejerlar va dasturchilar dizayn ya'ni dizayner bo'lmasa dasturchini ham ishi bitmaydi smm menejerni ham ishi bitmaydi shuning uchun ularni oldida bemalol boshinglarni ko'tarib o'tiraveringlar demoqchi bo'lganim ya'ni smm nimaga smm kerak smmda smm dizaynsiz bir pul siz zo'r dastur tuzdizu dizayni bo'lmasa bir pul hozir dilshod aka ta'kidladilar dizayn grafik dizayn bu dizaynlarni otasi dedilar to'g'rimi endi branding bo'lsa dizaynni dodasi hisoblanadi ya'ni dizayn agarda sizda zo'r branding, zo'r logotip bo'lmasa kompaniyaglar zo'r yurib ketishi qiyin yurishi mumkin lekin qiyin kelinglar bir boshdan boshlaymiz logo va branding tushun oldik logo logo bu brend emas brend faqat logo emas kim brendni nima deb tushunadi brend deganda nimani tushunasizlar eng zo'r narsa yana nima siz aka nima deb tushunasiz brendni firmani belgisi original bo'lmagan narsa eng ko'p tushunadigan narsalar shu ya'ni brend nima desam logotip deyishadi zo'r logotip, hamatan, logotip Brand, bu, a, hamma tanigan logotip uzru unaqa emas brend bu hamma ishongan hamma o'z anaqasini bildirgan narsa ya'ni logotip brend deb o'ylaganlar uchun mana bu coca kolami tasavvur qilishimiz qiyin yashil rang boshqa ranglarda chunki biz koka uh, colani qanaqa ranglarda taniymiz qizil rangda taniymiz shuning uchun logoni o'zini brend deb nomlab olish yoki brend deb o'ylash bu xato uh, brend mahsulot fabrikalarda yaratiladi uh, brend iste'molchi ongida uh, apple desam nima keladi ko'z oldinglarga ato'g'ri samsung desamchi mi desamchi Uje arzon telefon to'g'rimi chunki birinchi o'rinda hamma Apple ga anaqa qiladi ya'ni Apple ga harakat qiladi Ja apple bo'lmasa mayli samsung ham bo'laveradi lekin odatiy eng xadoy telefonlar hozirda mi bo'lib qolgan chunki eng katta sababi bu cho'ntak popligi demak brend eng oson tilda tushuntiraymi sizlarga brend nimaligini hammani mahallasida nimadiri bordi hamma taniydigan to'g'rimi misol uchun mani mahallamda shunaqa butka bor non sotadigan man ongimni yoshligimdan o'zimni bilganimdan buyon o'sha xola o'sha butkada non sotadi va bu butka bizani mahalla uchun brend tushundinglarmi ya'ni chunki bizani mahalladagi hamma bu butka haqida umumiy uh, ma'lumotga nimaligini aniq tushunadi biladi va u biladiki bu xola soat nechida keladi nechida ketadi qachon noni issiq bo'ladi qachon noni sovuq bo'ladi qachon ochadi nechida uxlab turishigacha biladi chunki u nechadir yillar buyon bor hamma biladi o'sha narsa brend bo'ladi appleni samsungni yoki boshqa uh, dunyodagi anaqalari brend bo'lib qolganligini sababi ham biza ularga to'liq ishona olamiz to'g'rimi uh, misol uchun siz iphone 11 pro olmoqchisiz 1000 dollar to'lashga tayyorsiz to'g'rimi ha deb o'tiringlar uxlab qoldinglarmi chunki uh, biz bilamiz shu to'layotgan pulimizga arziydigan narsa olamiz bu brendga ishonish ana endi qaranglar kofe nechi pul bir ming ikki yuz so'm ikki ming so'm ikki yarim ming so'm bo'lishi mumkin sizlarga bitta zo'r narsa aytaman kofe o'zi deylik aa, man misol uchun son ya'ni narx aytaman buni reallikka olib kelmaysizlar narxni shunchaki aytaman misol uchun kofeni terib olingandan keyin donachasi boru o'sha donachasi o'n so'm bo'lsa uni maydalanib sotilgani o'n besh so'm bo'ladi ana uni maydalanib upakovkaga uh, solib qog'ozda sotilayotgani yigirma so'm bo'ladi uni biror bir kafega kirib damlanganini ichmoqchi bo'lsangiz o'ttiz so'm bo'ladi ana endi o'sha kofeni siz starbaxdan ichmoqchi bo'lsangiz ellik so'm to'laysiz ana o'sha brend siz ustiga to'layotgan narsangiz bu brend uchun to'layotgan narxingiz tushundingizmi ya'ni o'zi o'ttiz so'mlik narsani siz ellik so'mga ichyapsiz sabab siz starbaxdan ichyapsiz qo'lingizda o'sha starbaxni logotipi tushirilgan idish turganligi uchun unga ellik dollar beryapsiz va siz bunga doimiy rozisiz e, apple yana shunga qaytamiz iphone o'n bir pro ishlatadi shuni kuchidagi telefonni boshqa telefon ham ishlatishi mumkin ya'ni shu xarakteristika telefon boshqa markada arzonroq bo'lishi mumkin uni qimmatligi sabab buni appleigi bo'ldi o'sha olma uchun biza sotib olamiz falon pulga так bu nima coca cola shishasi to'g'rimi yoki boshqacha ko'rganlar bormi mana shu narsani ko'rdim misol uchun biz shu darajada bu kola bizani ongimizga kirib bo'lganki hatto uni shishasi yo'q joyda ham uni ko'ra olamiz chunki juda yam bizani ongimizga brend bo'lib o'rnashib bo'lgan bu nimani reklamasi vo wow. mana mahalliy brendlarimiz ham ko'tarilyapti Ko'tarilsin de endi uh, texnomart shu darajada zo'r marketing o'ylab topdi va brendingni kuchli qilgan biz sariq fonda qora yozuvni ko'rdik bo'ldi texnomart balki bu joyda boshqa reklama bo'lishi mumkin edi lekin biz buni texnomart dedik uh, bu qaysi reklama poligrafiya to'g'ri mana bu brend ishlamagan joy uni logotip, -e ya'ni logotip, -e uni фирменный stili boshqa balobattari hech narsasi yo'q bo'lgan oddiy do'konni banneri bular bo'lsa уjе brendingi bor kompaniyani banneri A -a, qaranglar brending brendni tushundinglar kim brendni tushunmadi brending bu brendga aylanish jarayoni ya'ni siz уже brend ya'ni apple u uh, bo'la уже brendga aylanib bo'lgan bo'lsa o'shanga harakat qilayotgan ya'ni o'shanga olib boradigan yo'l bu brending bo'ladi brendga to'g'ri chiqib olish uchun yo'lni to'g'ri bosib o'tish kerak ya'ni siz logotipn qilib qo'yib hamma joyga o'sha logotipni yopishtirib chiqqaningizdan keyin uh, siz o'z uz o'zidan kompaniyangiz anaqaga aylanib qolmaydi brendning brend kompaniyaga aylanib qolmaydi uni aylantirish uchun sizga fiрменный stil boshqa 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 narsalar kerak sizni o'zingizni strategiyangiz o'zigizni yo'lingiz kerak aynan shu narsalar brending jarayonida hal qilinishi kerak bo'lgan yani narsalar misol uchun sizlarga qiziqarli bo'lishi uchun misol keltiraman uh, firma firmastia busiz imkon yo'q aha uh -huh. ikkala kompaniyani taniysizlar to'g'rimi tami qanchalik boshqacha uh, почти bir xil lekin uni olib ichadigan odamlar doim topiladi va ikkalasi ham hech qachon bankrot bo'lmagan kola ichadiganlar qo'l ko'taramiz pepsi ichadiganlar qo'l ko'taramiz уже ellikka ellik nima deb o'ylaysizlar nimaga shunaqa endi sizlarga savol kola reklamani qanaqa qiladi oilangiz bilan iching do'stlaringiz bilan iching haqiqiy coca cola haqiqiy tam haqiqiy his tuyg'ular to'g'rimi bayramlarni ushlab olgan o'ziga bayram bo'ldi ya'ni bayram bo'ldi bayramda nima bo'lishi kerak to'rtta o'rtoq bitta joyga yig'ilsa o'rtada nima bo'ladi kola bo'ladi to'g'rimi ya'ni bu brendingda to'g'ri ushalgan yo'l deyiladi ya'ni u o'zini stilini hatto reklama berish stillarigacha odamlarga qanaqa nima ta'sir qilishigacha o'zini strategiyasini aniqlab olgan va to'g'ri yo'ldan yuryapti shuning uchun uni mahsuloti doimiy sotilyapti chunki u biladi kolani kim ichishini va unga nima yoqishini e, pepsi qanaqa reklama qiladi messini olib chiqadi nimanidir olib chiqadi reklamai boru to'pni tep boradi borib yorilib ketadi ko'k ko'kranglar chiqadi yana nimalardir bo'ladi aynan o'sha narsa pepsini koladan ajratib turgan narsa uni strategiyasi uni brendingdagi yo'li umuman boshqa narsa kolaniki bo'lsa umuman boshqa narsa kelinglar buni o'zimizni milliy mahsulotlarda ko'ramiz ikki kompaniyani hamma taniydi ha bularni brending yo'nalishi ya'ni brending yuradigan yo'llari umuman boshqacha boshqacha kim ayta oladi oldindan qanaqaligini texnomari qanaqa deb o'ylaysiz bilmaysiz sizchi texnomart qanaqa deb o'ylaysizlar kreativ ya'ni minimalizm uslubda dizayn qiladi odamlarga sal e kul nima deydi emotsiya beradigan reklamalarni doimiy qiladi to'g'rimi media mediaparkc ko'proq rasmlardan ishlatadi mahsulotlarni qo'yadi to'g'rimi kelinglar mana ko'ramiz bu texnomartnik. nima deb yozilgan bu yerga bu yerda o'yin noutbuki yo'q barcha noutbuklar texnomartda bu uslub Tushundingizmi? ya'ni u o'zini uslubida reklama qilyapti ya'ni kreativlik bor marketing o'yini bor bu yerda hamma narsa bor o'sha bilan odamlarni o'zini brending yo'lida reklama qilyapti va bu reklamani ko'rgan odam aniq texnomard kanii biladi Oppa, ko'rganmisizlar shu banderni bu va buni stili boshqachami boshqacha bunda narxlarni sindirish vaqti keldi bu ham o'ziga yarasha kreativlik ya'ni so'zga mos rasmlarni tanlab dizaynni maromiga yetkazib qo'yish ham o'ziga yarasha mahorat lekin bu yerda yerdaikki bir xil bir xil do'kon desak ham bo'ladi bularni to'g'rimi ikkalasi ham рассрочhкаga ishlaydi ikkalasi ham bitoy texnika te har xil texnikalar telefonlar sotadi yoki mahsulotlarni bir biridan boshqacha joylari bormi yo'q lekin ikkalasini ikkiga bo'lib turgan narsa bu uni brending yo'nalishi kim texnomartdan narsa olgan bo'lardi kim mediaparkdan ko'rdinglarmi olmaydiganlar ham bor <laughs> ekan qolganlar <laughs> abu saxiymi <laughs> malades shu joyda bitta gap aytib o'tmoqchiman dizaynerlar podarka emas bilib olinglar bu gapni aytmoqchi bo'lganim boshida aytib o'tdimu programmistga ham bizlar SM kerakmiz smm menejerga ham bizla kerakmiz ishlab chiqaruvchiga ham bizlar kerakmiz hamma joyga bizla kerakmiz nima deb o'ylaysizlar bir kunda nechta işte, dizaynerni ishini ko'raman deb o'ylaysizlar ertalab turganingizdan kechgacha yigirmata ki, ki, ki. o'ttizta kimda anaqa judayam ko'p mana hozir <laughs> ham dizaynerni ishini ko'rib <laughs> turibsizlar <laughs> orqanglarda <laughs> ham chiqihda ham ko'chadagi man hozir hayron bo'ldimda metrodan chiqdimda mansha kiyguncha o'ng tomonimga chap tomonimga butun e'lonlar <laughs> tiqilib ketgan ekan ko'rdinglarmi yopishtirib tashlashibdi o'sha ham dizaynerni ishida ya'ni ma'lumot yetkazuvchi har bitta narsa dizaynerni ishi ertalab turganinglarda telefonga qaraysizlarmi buni interfeysini dizaynini kim qiladi deb o'ylaysizlar dizaynerlar qiladi aynan shunaqa telefon mobil prilojeniya biza saytlarni ko'rib turgan dizaynlarimizni sizlarga qanaqa qilinishi yoki u nimaligini hozir bizaga janizakov abbos UX UI bo'yicha tushuntirib beradilar manaki shu edi rahmat quvonch aka assalomu <coughs> alaykum charchamayapsizlarmi zerikmayapsizlarmi 2 soat beri o'tirganlar bor oranglarda yangi kelganlar ham bo'ldi demak ochiq darsni boshiga qaytamiz it sohasi bo'yicha dasturlash bo'yicha ketma ketlikda demak grafik dizayn bo'yicha ochiq darslar bo'lyapti Tushunasizlarmi o'zi qiziqish uyg'onyaptimi nimadir bormi ichinglarda ham bizga o'xshagan hayajon bo'lyaptimi Biz sizlarga chiqish <coughs> qilib berayotganimizdan o'zimiz hayajonlanyapmiz kuzatish baribir boshqacha bo'lar bo'larkana xo'sh ux ui va veb dizayn um, bu soha bo'yicha qanaqadir biliminglar bormi qanaqadir bir tushunchanglar deylik ozgina bo'lsa ham juda judayam noyob soha bizani davrimizda hozirgi paytda o'zbekistonda ux ui va ukdizayn man qisqacha ta'rif berib o'tib ketaman nimaligi bo'yicha demak UX, inglizcha atama ya'ni user experience degan so'z o'zbekchaga tarjima qilganda e, interfeys bilan foydalanuvchini foydala, foydala o'zaro ta'siri ya'ni bir biriga qanaqadir ta'sir ko'rsatadi ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi lekin sezamiz назад knopkasini bosamiz впереед knopkasini bosamiz принятьni bosamiz to'g'rimi mana shular o'zaro ta'sir xo'sh e, UI. bu ham inglizcha atama o'zbekchaga tarjima qilganda user interface ya'ni foydalanuvchi oynasi ko'rinishi rangi shakli ichidagi grafik elementlari mana shunga o'xshagan web dizayn bu brauzerimiz orqali kiradigan har bitta demak e, domen orqali yo'naltirilgan ssilkalar orqali yuzaga kelgan oynamiz bu web dizayn sohasiga tegishli işte bo'lgan dizaynlar e, misol uchun saytlar kun sayti bor to'g'rimi e, deylik e, olx sayti bor bir qancha bunaqa saytlar juda yam ko'p hozirgi kunda rivojlanib borayotgan nimalardan biri sohalardan biri demak bu soha vakillari aniq bir grafik dizaynga tegishli deb bo'lmaydi grafik dizayndan bilimi bor grafik dizayndan xabari bor brendni tushunadi rangi psixologiyasini biladi va shuningdek it sohasi vakili ham hisoblanadi ellik foiz misol uchun deylik bir mutaxassis kuchli bir mutaxassis dasturchi qaysidir tilda tillar haqida ham gapirishdi Python gapirildi php gapirildi java android deylik ios qaysidir tilda qanaqadir bir programmani yaratdi dizaynsiz yaratdi tasavvur qilinglar u kimga foydasi tegadi kimga naf u faqat kod bor uyda nima deydi boshqaruv interfeysi mavjud emas demak dasturlashda ham ellik foiz ishni işte, dizayner ya'ni uy dizayner e, ishlab chiqadi e, bunga yana bir misol keltiraman windows ishlatasizlar to'g'rimi kompyuterda windows bor windowsni ko'rinishi dizaynmi undagi ishlatilgan elementlar dizaynmi o'sha şey ketma ketlik oynalarni chiqib kelishi har qanday bir harakat dizayn asosida bajariladi kod asosida bajarilganda umuman boshqacha ko'rinishga ega bo'ladi prezentatsiya davomida ko'rsatib o'tib ketaman misol uchun yana bir ux ga ke misol keltiraman ux ya'ni user experience ga foydalanuvchini interfeys bilan o'zaro ta'sirini oxirgi yillarda bizada messenjerlar rivojlanib ketdi facebook messenjer bor edi bor hali ham bor whatsapp bor edi viber bor imo chiqqan telegram chiqqan vaholanki kundalik turmush tarzimizga aylanib qolgan bitta bittasi nima telegram telegramni nimasi afzal nimasi bilan bu butun jahonga tarqalib ketdi va eng qulay messenjerga aylanib qolgan uxi zo'r ux dizayner juda kuchli ishlangan ya'ni foydalanuvchiga eng qulay bo'lgan nimani de niman deb uni dizayni zo'r emas uni rangi misol uchun kimdirga yoqmasligi mumkindir birov oq ok ishlatadi birov темный синий ishlatadi birov qora qilib oladi uni qulayligi ge zo'r bo'lgani uchun hammaga tarqalib ketgan u bo'yicha tushundinglar de nimaligini demak e, mana buni nimani ko'ryapsizlar qanaqadir hmm, interfeysda ya'ni oxirigacha ishlanmagan holat mana bu uix dizaynerni kichkinagina bir ishi ya'ni birinchi demak to'rtburchak shaklimiz boru to'rtburchak shaklimizni ichida nima bo'lishi ma'lum emas lekin o'sha joyga odamni ko'zi tushishi ma'lum mana bu UX dizayner odamni interfeys bilan ta'sirini oldindan sezdi oldindan o'ylab topdi oldindan o'sha o'rganib chiqdi aholini va o'sha joyga ko'zi tushishini bildida o'sha joyga kerakli ma'lumotni qo'yishdi. nima qildi o'ylab topdi natijada e, bu, e, e, şey, e, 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 mana bunaqa demak qaysidir ma'noda chiroyli bo'lmasa ham qulay desak bo'ladi interfeys yaratdi deylik o'sha aqshda bir ming to'qqiz yuz ot kuchga ega elektr giperkar namoyish qildi asosiy ko'zimiz rasm va nimaga tushdi matnni mavzusiga tushdi kichkinasiga emas yoki bo'lmasa yonidagi kategoriyaga emas asosiy nimamizga tushdi xuddi shunaqa aniq bir yechimni topadigan ux dizaynerlar mana dasturlash e, haqida gapirildi dasturlash e, tillari o'sha e, androidchilarimiz hammamiz e, hamma narsa dasturlashga bog'liq bo'lib qolgan hozirgi kunda bundan keyin ham bog'liq bo'ladi bu narsa rivojlanib boraveradi shu bilan birga dizaynerlarimiz ham dasturchilar bilan birdey birdey rivojlanadi majbur ularni ishi bilasiz bularni ishi ulasiz chiroyli ko'rinmaydi ui dizayn sohasi bo'yicha brendinga emas grafik dizayn emas demak qaranglar bu nima batton qora batton bu nima batten so'zi inglizcha yozganman endi atamani o'zbekchada tugma ya'ni knopka degan ma'noni bildiradi saytga kirsanglar telefoninglarda qayerda ko'rsanglar ham buni nima qiladi bosish mumkinligini tushunasizlar to'g'rimi avtomатически odamni ongida o'sha tugmani bosish mumkinligi to'g'risida ma'lumot hosil bo'ladi endi yonda yonda frontend bo'yicha humoy inoyatov sizlarga tushuntirib berdi frontend nimaligi react haqida html css haqida yonidagi to'rtburchakda esa o'sha front endda yozilgan kodi bo'yicha kodi aslida mana bu batten mana bunday ko'rinishga ega dasturlash tilida bunaqa emas chapdagi emas chapdagi bu dizaynerni ishi mana bu tushundinglar qanaqaligini kod bilan boshqarib bo'lmasdi agar dizayn bo'lmaganda windows ham bir tiyin edi apple ham bir tiyin edi demak necha bitta interfeyslar ham hech qanaqa manfaat olib kelmasdi aytilyapti uh, background color orqasi qora bo'lsin mana dizaynda qora chizilgan background colorligini o'sha uh, qoraligini frontenchi dasturchi o'ylab topmadi u dizayndan qarab belgilayapti orqasi qoraligini o'rtadagi shrift oqligini ok, uh, demak o'sha vera o'ylab topmadi uni dizayndan oldi chetlari radiusligini ham dizayndan olishdi işte. buni kim nimaligini kim biladi terminal uh, Windows ishlatadiganlar bo'lsa bu nima degan nima bo'lardi командный строка командный сtrокаda nima qilinadi terminalda ham командный строkada ham uyerda komanda orqali kompyuterdagi ma'lum bir amaliyotlarni vazifasi amaliyotlarni bajarsa bo'ladi misol uchun falon bir oynani ochib ber falon bir papkani ochib ber komandani teradi o'sha ketma ketlikda и e, enterni bosib o'sha oynani olib chiqib beradi kompyuterni mana shunaqa qilib ishlatsa ham bo'ladi hamma vazifani bajaradi hamma o'sha mishka orqali yoki sensor orqali telefondagi yo deylik planshetdagi qo'l barmoqlari orqali bajarilayotgan har bitta amaliyotni mana shunaqa terminal orqali bajarsa bo'ladi lekin bizda nima işte, qilishdi bu terminal emas butun jahon mana bunaqa interfeysni qabul qilishdi nimaga mana shu qulay odam ko'radi odam his qiladi joylashuvini qaysi joyda joylashgan nimani ko'radi misol telegramga kirish uchun to'rt marta pastga besh marta pastga uch marta chapga surmayapti telegramni o'zini to'g'ridan to'g'ri doğru bosib telegramga kirishib ketadi mana buni ux ui dizaynerlar ishlab chiqqan mana shu interfeysni ham ux ui dizaynerlar ishlab chiqqan keyingisiga o'tamiz demak monitorda o'sha şey, ekranda ko'rib turganinglar oddiy geometrik shakl ya'ni tabiatda ko'p uchraydigan shakllarimiz oddiy shunchaki to'rtburchak shunchaki aylana pastdagi ikkita chiziq faqat ana ikonka, ikonkalarni demak o'sha Adobe illustrator e, dasturida chizib yaratib olinadi bu nima ah, demoqchiman mana shu ikkita shakl orqali interfeys yaratsa bo'ladi shunchaki oddiy ikkita shakl orqali uchburchakni qo'shmayapman uchburchakni qo'shsam yanada ham murakkablashib yanada ham chiroyli bo'lib ketishi mumkin o'rtacha oddiy interfeys yaratish uchun shu şu, ikkita shakl yetadi rassomchilik qobiliyati kerak emas E, deylik e, shoirlik qobiliyati kerak emas kuchli matematik e, alg nima algoritmlash qobiliyati kerak emas shunchaki oddiy to'rtburchaklarni kompanovkasini joylash o'sha tartiblash orqali qanaqadir chiroyli bir interfeys yaratsa bo'ladi demak pastidagi ikkita chiziqni man qanaqadir tekstni o'rniga yasab oldim buni o'rnida tekst bo'lishi mumkin edi nimadir degan tekst tekst yozmasimda shunchaki to'rtburchak bilan belgilab oldim keng interfeysda tasavvur qilasizlar чtо o'sha şe, o'shanaqa ikkita ketma ketlik joy bo'lsa u yerda qanaqadir tekst bo'ladi demak ikonkalarni tushundinglar ikonkalarni oldindan yasab oldim ishlatilishi mumkin bo'lgan ikonkalarni oldindan yasab oldim planshet haligi ko'rsatgan interfeysimdagi planshetni ham o'sha to'rtburchak orqali chizib oldim uni qayerdandir internetdan topib uni qo'ymadim uni chizib oldim shu darajada osonki chizish bir minut vaqt oladi bir minut vaqt olmaydi demak e, tepaga antennani joylashtirdim nimaga antennani ikonkasi işte, o'sha jamoat fikridan kelib chiqqan holda tepa chapda joylashgan uni buzish mumkin emas bu u qoidasi jamoatni fikrini buzish kerak emas o'ng tomonda o'sha işte, wi fi bilan demak batareya joylashgan hamma o'shanga o'rgangan batareyani foizi nechi ne foiz ne qoldi ne desa сразу o'ng tomoniga qaraydi to'g'rimi tepaga o'shaning uchun joylashtir aytganimdek tepadagi birinchi oq va ikkinchi uzun uzun Be, to -to bu nima bo'yiga kalta to'rtburchak bu tekst undan keyingisi tekst to'rtburchak dumaloq to'rtburchak dumaloq tartibni ko'ryapsizlar oddiy to'rtburchak va dumaloqdan tartiblangan qanaqadir interfeysni chizmasini yaratib oldim ya'ni ux dizayner bajarishi kerak bo'lgan ishni bajarib oldim ana undan keyin ui ga o'tamiz ux dizayner mana bu ui ko'rinyaptimi mana ui Uh, bu, uh, uh, programma programma uh, bu programma haqida uh, gapirib beraman har bitta programma dizayner birinchi yaratadi dizayner birinchi ishlab chiqadi dizayner birinchi g'oyasini o'rganib chiqadi foydalanuvchilarni o'rganib chiqadi nima maqsadda ishlab chiqilayotganini o'rganib chiqadi shunga moslab dizayn yaratadi bu programma ham mana uh, shu chizma asosida yasaldi mana keyingisi bu programmani ham kimdir buyurtma qilmadi buyurtma asosida emas bu shunchaki sizlarga prezentatsiya tayyorlashim mobaynida mana shu ux ui va veb dizayn sohasini yaxshilab tushunib olishinglar uchun o'zimdan bitta ideya chiqardim bu ideyalarni haqqoniyligini bu ideyalarni realizatsiya bo'lishini ommaga tadbiq qilishini to'g'ri yo'lda yetkazib berishini ux ui dizaynerlar ishlab chiqadi shunchaki g'oyasi bor odam o'zidan o'zi dasturchiga borib mana shunaqa programma yaratmoqchiman yashaymiz tilni tanladi ketdi emas kerak bo'lsa joyi keladi qaysi tilda yozilishini ham dizaynerlar aytib beradi sababi chizilayotgan dizayn uning og'irligi yoki bo'lmasa yengil ishlashi ham dizaynga bog'liq bo'ladi dizaynni elementlarga bog'liq bo'ladi ishlatilayotgan demak har birta formalarga bog'liq bo'ladi mana shunaqa programmalarni dasturlarni veb saytlarni mobil ilovalarni umuman olganda telefonda yoki bo'lmasa o'sha kompyuterda ko'rib turgan har bitta oynani yaratuvchi soha vakillari bular uy veb dizaynerlar hisoblanadi hozirda o'sha najot ta'lim o'quv markazida uky va veb dizaynlik sohasi bo'yicha o'zim o'qituvchilik qilaman kursimizga qabul davom etyapti olti oy davom etadi haftada besh kun kuniga ikkita smena ya'ni ertalabki smena va abeddan keyingi smena bu kursni o'rganishimdan <laughs> manga nima naf manga kelajagim uchun qanday ta'sir qiladi yoki bo'lmasa deylik yana qanaqadir shunga o'xshash savollar <laughs> paydo bo'ladigan bo'lsa mani o'zimni tajribamdan <laughs> kelib chiqib gapiraman man ham zavodda ishlardim man ham ko'chada ishlaganman sizlar <laughs> bilmaysizlar o'sha gipso karton ham qoqqanman nima deysiz hamma qo'lidan keladigan ishni qilib ko'rganman vaqti soati kelib bu sohani eshitdim shunchaki ko'chadan eshitdim internetdan ko'rdim birdaniga hayotim o'zgarib ketdi man ноrmalный pul topishni boshladim hamma narsa vaqtim etyapti uxlashga ham vaqtim yetyapti to'yib uxlayman ham ishimni ham bajaraman как бы odam o'z o'zidan qiziqib ketadi bu sohaga faqat boshlab olish kerak boshlash juda e, e, bir birinchi qadamni bosib olish nima e, qiyin masala bosgandan keyin o'zi ichiga olib kirib ketadi qiziqarli soha demak o'sha e, dars mobaynida e, besh soat dars o'tadi besh soat darsimiz mobaynida e, darsni o'zim o'sha aytganimdek malakamdan kelib chiqqan holda yaqinroq yo'ldan borishni e, iloji boricha o'sha e, o'quvchilarga yaqinroq yo'ldan marraga yetkazish yo'lini topdim deb o'ylayman demak e, besh soatni to'rtta bo'limga bo'lib oldim aniq bir bo'lim emas no, to'rtta bo'lim e, berilayotgan vazifalar o'sha bo'limlar doirasida bo'ladi ya'ni analitika e, dars mobaynida dunyo saytlari dunyo programmalari mashhur programmalar mashhur odamlar ularni qilgan demak yo'llari qanaqadir ajoyib ajoyib e, nima deydi taktikalarini o'rganib chiqamiz nima uchun ularni biznesi yurib ketgan nima uchun ular foyda olyapti nima uchun o'sha e, olx yaqinda aytishdi işte, kun uzga bergan e, intervyusida işte, eshitgan bo'lsanglar bir milliard foyda ko'rar ekan o'rtacha olx tasavvur qilasizlarmi bunaqa biznesmen уже вh puli ko'p u xohlagan narsasiga erishadi xohlagan narsasini o'rgatadi kashf qilishi mumkin yangiliklar yaratib ilm fan odami bo'ladigan bo'lsa xuddi shunaqa programmalarni yaratish mobaynida odam ham o'zidan o'zi yaratuvchanlik qobiliyati rivojlanib qoladi o'zidan o'zi qanaqadir bir qadam oldinga o'tib qoladi jamiyatdan va yangilik yaratgisi keladi o'sha o'shanaqa odamlarni hayotlar hayotini nimadan kelib chiqqanligini o'rganib chiqamiz analitikada tahlil qilishni listening listening bu ya'ni ingliz tili xabari borlar bo'ladigan bo'lsa ma'ruza degan ma'noni bildiradi o'sha o'quv rejasi asosida har kuniga o'sha soatiga maruza berilgan mavzu berilgan mavzu bo'yicha o'zim nazariy va amaliy tarzda mavzu bo'yicha nimalar ko'rsatib beraman misollar gapirib beraman a yoki b degani e, bu тестирование amaliyotda e, amaliyotda yaratilgan har bitta demak e, interfeysni kamida o'nta odamni orasida test qilsak biz yana ham bilimliroq bo'lamiz tushuntirib beraman hmm. deylik har e, kuni kundalik turmush tarzimizda uchratadigan e, vaziyatdan hodisani aytib beraman galereyaga kirdingiz biron bir rasmingiz turibdi uni o'chirmoqchisiz sizga yoqmadi tez tez bo'lib turadi почти kuniga rasmga tushgan bo'lsangiz ikkitadan bittasi yoqishi mumkin o'chirasiz o'chirish mobaynida interfeysi sizdan o'sha tugma ikkita tugma so'raydimi удалить tugmasini bosgan paytingiz haqiqatdan o'chirishni xohlaysizmi yoki o'chirishni xohlamaysizmi ayrimlarda bu narsa to'g'ri решения nima deydi odamlarni miyasiga qanaqa yetib borganini bilmaydi mana qarang tugmani ichida haqiqatdan o'chirishni xohlaysizmi degan o'chirish so'zi miyaga signal beradi bilmasdan bosilib ketgan agar e, rasm bo'ladigan bo'lsa yo'q tugmasini bosadi mana shu yerda e, demak qisqa kichkinagina o'sha nima yechim bor uxdiayner yechimi bor u bu, bu a yoki b тестированиsi o'sha odamlarni orasida berilgan e, demak muammoni yechimini aylantirib ko'rish va ularni javobini bilish amaliyot <coughs> besh soat mobaynida ikki soat bir yarim soat amaliyot o'tkaziladi dars davomida amaliyotda e, deylik mavzu bo'yicha qanaqadir e, misollar keltirib o'z o'sha e, o'rgatilgan programma dasturlar orqali e, ma'lum bir e, shakllarda deylik komponentlarni yaratib e, amaliyotda bajargan boshqacha baribir tabib tabib emas o'sha boshidan o'tgan tabib deydi bitta ishni işte, o'n marta bajaring o'xshamadimi o'n birinchisida o'xshaydi chunki o'n marta xatoni bildingiz to'g'rimi mana shunaqa bo'ladi o'sha uh, uh, kurs mobaynida o'tiladigan nima um, dasturlarimiz va ux veb dizayn sohasiga oid bo'lgan kerakli bo'lgan dasturlar ham o'rgatiladi uh, birinchi uchtalik uh, sketch anavi oltin brilliantga o'xshab turibdiku sketch figma xt uchalasini ishlash prinsipi bir xil bittasini o'rganing ikkinchisi автоматичесski sizga oddiy interfeysdek tuyulib qoladi bular bir biridan farqi bor qanaqa farqi bor aytganimdek messenjerlarni bir biridan qanaqa farqi edi qulayligi bilan bu programmalar ham bir biridan qulayligi bilan farq bo'ladi hozirgi kunda eng zo'ri deyaolmayman man o'zim ham figmada ishlayman appleim bo'lsa ham apple mahsulotlari bor odamlar bor dizaynerlar ko'pchiligi ux uxy dizaynerlar ko'pchiligi sketchdan ishlatishadi sketch faqat apple mahsulotlari uchun ishlab chiqarilgan figma har qanday mana ikkinchisi har qanday turdagi operatsion sistemada ishlaydi bu mm. hozirgi kunda oxirgi deylik yilni ichida juda yam rivojlandi juda yam e, demak populyarniy bo'ldi omma ommaga eng ko'p tarqalgani figma qulayligi ham shu darajada yuqori xd adob collection ya'ni adob kompaniyasini kolleksiyasidan e, bittasi uxi dizayna uchun ishlab chiqarilgan programma keyingisi like photoshop ko'rdinglar mandan oldingi prezentatsiyalarda ham photoshop haqida tushuntirib berishdi photoshop nima qanaqa vazifani bajaradi bizda photoshop nima uchun kerak interfeysda ishlatiladigan grafik elementlarimiz mavjudmi ikonkalar emas ikonkalar boshqa masala boshqa rasm png degan narsani tushungan bilasizlarmi penj orqa foni yo'q ma'lum bir deylik nimani rasm xolos pen o'shanaqa rasmlarni obработка qilish uchun ishlatamiz chuqurlashtirilgan tarzda o'rgatmaymiz nu xohishinglar bo'ladigan bo'lsa chuqurlashtirilgan tarzda ham o'rgatib o'tib ketaveramiz adob illustrator vektorli grafika işte yani, bilan ishlaydi işte ya'ni ikonkalar yaratish bilan ishlaydi yoki bo'lmasa qanaqadir illyustratsiyalarni chizib saytlarga e'tibor bergan bo'lsanglar illyustratorli holatlar e, bor no shunchaki odamni rasmi emas multfilmni odamni rasmi xuddi shunga o'xshagan demak grafikalar bilan ishlaymiz işte. e, adob after effect sayt tayyor bo'lgan saytimizni prezentatsiya jarayoni bo'ladi undagi animatsiyalarni buyurtmachiga yetkazib berish chiroyli yetkazib berish pulni yaxshigina olib oladi chiroyli yetkazib bergan odam joyida рачетlashib ketadi chiroyli yetkazib berlmagan odam sudrab yuraveradi bir oy ikki oy uch oy ana beraman mana beraman ish tugamaydi shunga o'xshash after effect shunaqa ya'ni video effektlar bilan ishlaydi html css bu frontenddi boshlanishi it sohasi dasturlash sohasini boshlanishi html css bu dasturlash tili emas lekin o'shani boshlanishi ya'ni HTML, CSS yasalgan dizaynni e, demak brauzer o'qiyadigan holatga o'girib beradigan kod e, HTML shtmlda misol uchun uy quradigan bo'lsak uyda betonini ko'tardik mana bu HTML, rang bersak mana bu CSS, ya'ni stil beramiz Karkasga stil berish degan ekan degani HTML, CSS ham o'rgatiladi mandan keyingi speaker, demak e, Ziyotov yoqibjon motion grafika ustasi marhamat rahmat hammaga avvalambor assalomu alaykum oramizda kimdir ishlaydi yoki o'qiydi dam olish kuniga qaramay vaqtini ayamasdan kelgani uchun rahmat ho'p sizlar bilan motion grafika haqida gaplashamiz oranglarda motion grafika nimaligini biladiganlar bormi tushunchaga egalar bormi motion grafika nima siz uchun yana nima bo'lishi mumkin motion grafika deganda nimani tasavvur qilishimiz mumkin kimda qanaqa tushuncha bor buni kichkina bir e, qoidasi bor shuni ko'rib olamiz motion grafika bu nima motion grafika kompyuterda yaratilgan grafik elementlarning harakatlanishi motion grafika hisoblanadi bunga e, bitta misol ko'rishimiz mumkin grafik dizayn hamda motion animatsiyani farqi grafik dizaynni ko'rdik boya ustozlarimiz aytib o'tishdi işte. grafik dizayn bu vizual aloqa vositasi g'oya taklif fikr obraz yozuv tasvirlarni rang orqali ifoda etish bo'lsa motsion animatsiya vizual aloqa vositasi bu g'oya fikr obraz shakl yozuv tasvir rang orqali ifoda etib uni harakatga keltirish ya'ni motion o'zi mosion so'zi o'zbekchaga tarjima qilganda harakat so'zini anglatadi keyingisi botgem grafik dizayn kursiga motion animatsiya qo'shishdan asosiy maqsad biz grafik dizaynga bu animatsiyani qo'shishimizdan bitta maqsad bor edi masalan kimdadir savol bo'lishi mumkin dizayner nima uchun animatsiyani o'rganishi kerak nima uchun kerak dizayner uchun dizayner fotoshopda ishlasa masalan illyustratorda ishlasa u poster qilsa logo qilsa animatsiya uchun nima kerak unga after effects yoki boshqa dasturlar nima uchun kerak degan savolga bitta qisqacha misol qilib ham keltirishim mumkin o'zimizda uh, ish jarayonida bo'lgan grafik dizayner dizayn design tayyorladi uni animatsiya qilish kerak edi lekin mani o'zimni teхnik заданияm bor edi topshiradigan ya'ni o'zimni soham bo'yicha topshiradigan ishim bor edi uni animatsiya qilish kerak bo'lganda uh, qanaqadir vaqt kerak bo'ldida ishlar tartiblarsiz tartibsiz bo'lib ketdi uni ham man qilishim kerak bu yoqda o'zimni topshiradigan texnik заданияlarimga qo'shilib ish bir muncha qiyinlashdi desak ham bo'ladi o'zini tartibini yo'qotdi va shu qarorga keldiki dizayner o'zini tayyorlagan dizaynini bemalol animatsiya qiladigan holatga kelsin shu darajaga chiqsin degan maqsadda shu narsani qildikda masal, masalan oranglarda masalan o'qiydiganlar bo'lsa birorta bir joyga borsanglar dizayn qildinglar uni animatsiya qilish kerak bo'lsa shunaqa vaziyat bo'lib qolsada de, motion dizaynni shu mutaxassisi qanaqadir vaqti bo'lmasligi mumkin boshqa topshiradigan uh, topshiriqlari bo'lishi mumkinda o'sha paytda o'zinglar qilgan dizaynni bemalol animatsiya qilishga imkoninglar bo'ladi shu maqsadda qo'shdik hmm. keyingisi uh, o'tiladigan dasturlar birinchi effects dasturini o'tamiz bunda psd va ai ya'ni photoshop va illyustrator formatdagi fayllarni qanaqa qilib import qilish ularni animatsiya qo'shimcha effektlar va uni to'g'ri render qilishni o'rganamiz va primyer pro dasturi bor bu nima uchun kerak masalan sizlar after effectsda bitta animatsiya qildinglar tayyor bo'ldi uni no render qilganinglardan e, keyin u sakson foizlik tayyor darajasida bo'ladi uni yuz foizlik darajaga olib chiqish uchun primer pro dasturini bilish kerak ya'ni tayyor bo'lgan animatsiyani primer pro dasturiga import qilish musiqa va ovoz effektlar ya'ni o'zinglar birorta bir animatsiya qildinglar unga foniga o'sha animatsiyasiga mos ravishda birorta bir, e, bir, bir musiqa qo'yish kerak va ovoz effektlar qo'yish kerak masalan odamlar kulgani bo'lsin yoki shamol e, ovozi bo'lsin animatsiyadan kelib chiqib shunaqa ovozlarni qanaqa qilib qo'yiladi ovozini baland pastligini to'g'rilab hammasini ko'rib o'tamiz o'tamizsavol bormi qanaqadir shu animatsiya bo'yicha unda bir ish qilsak iloji bo'lsa ustozlarni m umumiy davraga taklif qilsamda e shundan keyin savol javob qilsak yoqubjon keling avvalabor umumiy ma'lumotlarni jamlab olaylik ho'p nima bo'ladi hozir birinchi marta dizayn haqida eshitayotgan yoki bugun ma'lum bir darajada shunga ma'lumot olgan odam birdan qiynalib qolishi mumkin shuncha narsani o'rganish kerakmi qanaqa bo'ladi o'zi nima bu shuncha programma aytildi man endi yana bir qisqacha tushuntiraman ho'p najot ta'limda qanaqa kurslar bor hop najot ta'limda grafik dizayn bo'yicha ikki xil standartdagi kurslar bor birinchisi odatiy kurslar bular haftada uch kun ikki soat bo'ladi ya'ni biz odatiy o'quv markazlarida ko'rganimiz kabi haftada uch kun ikki soatdan o'rganamiz va endi ikkinchi turi bor intensiv grafik dizayn bular haftada besh kun har kuni besh soatdan bo'ladi va bizda veb dizayn bor bu faqat intensiv ya'ni bootcamp tarzda ochilgan <muchos> u ham ular haftada 5 kun 5 soatdan bo'ladi odatiy veb dizayn kursimiz yo'q hozircha Xo'p, umumiy ma'noda odatiy grafik dizayn bilan intensiv grafik dizaynda farqi nimada deilsa, xo'p, intensiv grafik dizaynda veb dizayn hamda motion dizayndan ma'lum bir ko'nikmalar beriladi odatiy grafik dizaynda berilmaydi umumiy o'quv reja bir xil odatiy grafik dizaynda amaliyot uyda o'zi insonni o'ziga bog'liq bo'ladi intensiv grafik dizaynda har kuni ikki soat amaliyot uchun vaqt beriladi har kuni ikki soatdan ya'ni intensiv grafik dizaynda uy vazifa ikkita bo'ladi birinchisi shu yerda o'zida qilinadigan uy vazifa va uyda aniq topshiriladigan uy vazifa odatinglarda uy vazifa qilish ya'ni ustingizda ishlash nisbatan foiziz ko'proq sizda bo'ladi ho'p savol javobni boshlaymiz agar kimdadir savol bo'lsa qo'lini ko'tarsa yigitlarimiz mikrofonni berishadi bemalol har qanaqa savol bo'lsa aytishinglar mumkin assalomu alaykum avvalambor oxirgi chiqishda aytganlaridek mosien grafika dedilarmi animatsiyalar bilan ishlashda kurslar qanaqa yo'lga qo'yilgan kurslar bormi necha oy davom etadi qanaqa o'tiladi darslar и summasi shu haqida bilmmi hozir bu yerda aytilib o'tilgan motion grafika bu grafik dizayn o'tirolvering bemalol bu grafik dizaynni ichidagi ma'lum bir qism o'zi aslida moshen grafika alohida kurs bor bizda moshien dizayn bu grafik dizaynerlariga o'ziga ma'lum bir ko'nikma o'rgatiladigan e, joyi va motion grafikka alohida bitta kurs bo'lib yanvar oyida uni taqdimoti bo'ladi u ham intensiv va odatiy tarzda tashkil qilinyapti manimcha aniq summasi vaqtlari yanvar oyida aniq bo'ladi yana kimda savol bor savol bo'lsa bemalol hijolatchiliksiz chunki Çun, ko'pchilikka hozir qiyin bo'lib qolgan bo'lishi mumkin birdan qanaqa programma o'rganiladi nima bo'ladi assalomu alaykum avvalambor menda savol bor edi bu Bo savol dizayn sohasi bo'yicha biz kod yozadimizmi shu dizayn sohasi bo'yicha dasturlashga kiriladimi deyapsizmi shu qandaydir qismi kiriladimi hozir veb dizaynda kiriladi ozgina bo'lsa ham sababi o'zi nimanidir bilmagan odam unga dizayn olmaydida mana hozir tushuntiraman aslida veb dizayn bu grafik dizayn ichidagi bir bo'lim lekin unga talab ortgani sayin u alohida bitta yangi nima bo'lib ochildida veb dizayn tushunyapsiz aslida grafik dizayni ichidagi de bir bo'lim aslida lekin veb dizayn alohida bir sohaga aylanib ulgurdi masalan va html css o'rgatilishning maqsadi siz dasturlashda ozgina bo'lsa ham tushuning va shunga qarab dizayn qiling degan maqsadda ma'lum bir darajada kiriladi veb dizaynda grafik dizaynda emas veb dizaynda ma'lum bir darajada u ham bezak qismlarga kiriladi xolos dasturlash tiliga kirilmaydi u juda oson html css maktab sak... bemalollig endi maktabga kirayotgan bola ham o'rganishi mumkin bo'lgan narsa u qiynalmaysi u tarafdan assalomu alaykum tushunishim bo'yicha bu programmalardan foydalanish uchun biz o'rganishimiz uchun o'zimizni shaxsiy narsamiz bo'lishi kerak Notebook. noutbook uni adashmasam обновленный versiyalari bor bu prиложенияni ko'tara oladigan turlari bor deydimi noutbook qanaqasi kerak bu birinchi savolim ikkinchisi sizlarda oddiy va mutaxassislik kurslari bor shuni orasidagi farqini tushuntirib bersangiz hozir mana kompyuterlar bo'yicha mana yozib qo'yilgan man tavsiya qiladigan narsa kompyuter iloji boricha men ko'ray besh yettinchi pokoleniyasini olaylik minimal o'zi aslida bundan pas ham bo'lsa mayli deyishgan ustozlarimiz lekin tavsiya ko'ray beshni yettinchi pokoleniyasi uni Asus bo'ladimi macbook bo'ladimi farqi yo'q nima bo'lgan taqdirda ham ko'ray beshni yettinchi pokoleniyasi ssi bo'lsa undan ham zo'r endi grafik dizaynda odatiy bilan intensivni nima farqi bor dedingiz odatiy kursda veb dizayn hamda motion dizayn yo'q hamda amaliyot o'quvchini o'ziga bog'liq intensivda veb dizayn bilan mosin dizayn bo'yicha ko'nikmalar beriladi va amaliyot o'zida o'quv reja почти bir xil faqat ko'p bir inson faktori odatiyda o'ziga bog'liq bo'lib qoladi ular haftada uch kun ikki soatdan lekin o'quv reja почти bir xil yetmish sakson foiz holatda faqat masalan endi qanaqa tushuntirsam bo'lar ekan fotoshopda eng asosiy narsalar o'rgatilsa odatiyda uh, intensivda hijjalar o'rgatib chiqiladida shu narsa shunaqa tartibda agar ustozlarda qo'shimcha bo'lsa bemalol shu savolga o'sha buge kursimizni afzalliklari to'g'risida bir gapirib o'taylik o'sha agar bukega yozilagan bo'lsanglar bemalol misol uchun darsdan keyin qolib ishlash imkoniyati bo'ladi misol uchun platformalar bor frepto o'sha yerdagi demak bepul resurslardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi vi fi bor bemalol vifi zonada demak o'tirib ishlashimiz mumkin Uh, darslarimizga umuman boshqacha yondashuv bo'ladi butkeda oddiy kursga nisbatan chunki uh, butke kurslarimizda uh, har bir soha yo'nalish bo'yicha alohida mutaxassis o'tadi demak uh, master klasslarga uh, tajribali demak taniqli demak grayf dizaynerlarni jalb qilamiz demak metaplar bo'ladi bularda qatnashishimiz mumkin bo'ladi umuman uh, mijoz bilan gaplashish umuman amaliyot bo'yicha juda ko'p ish qilinadi demak uh, doimiy amaliyotda ishlaymiz darsdan tashqari doimiy amaliyotda hamda real buyurtmalar bo'yicha ham ishlashimiz mumkin bo'ladi shu eng asosiy afzalliklari avvalambor Al assalomu alaykum shu bundan oldingi ochiq darsinglarda shu veb dasturlashda aytib o'tdingiz bitta akamiz so'ravdilar shu ish vaqtim bor ish vaqtimdan keyin endi darsda shug'ullansam bo'ladimi dedilar ya'ni shu besh soatlik nimasida hozir aytishingiz bo'yicha amaliyot ham shu besh soat ichida bo'ladi to'g'rimi agar hammasi shu ichida bo'lsa ish vaqtigacha e, bo'lgan vaqtda qatnashsa bo'ladimi shu darsga shu intensiv anaqasida hamma savol uchun savolni umumiy hamma uchun tushuntiraman bundan oldin dasturlash bo'yicha ochiq dars bo'ldi va biz tavsiya qilamiz kimdir o'qisa yoki ki ishlasa intensiv ya'ni bukem tarzdagi darslarda qatnashmasin deymiz o'zimiz zararimizga aytamiz bu gapni to'g'risini aytamanda kimdir kelyaptida bizga qatnashmoqchida yo'q qatnashma deb aytyapmiz tasavvur qilyapsizmi o'z aslida o'zimizni zararimizga bulgan lekin shunga majburmiz bu tajribadan kelib chiqayotgan narsa biz iltimos qilamiz agar kimdir o'qisa yoki ishlasa odatiy kurslarda qatnashsin intensiv darslar qiynalib qoladi hozir qarangda bu besh soat darsni o'zida ishoning kelib ketishingizga kamida bir soat bir yarim soat ketadida uyga vazifa kamida har kuni ikki uch soat uch soat ikki soat uch soat hozir najot ta'limni o'zida o'tkazadigan vaqtingiz o'n soat bo'lib qolyapti najot ta'lim uchun sarflaydigan vaqtingiz ishlaydigan odam buni eplaolmaydi to'g'risi bu tajribadan o'tib bo'lgan rosaolmaydi qiynaladi va bizni o'zi umumiy bizni portfoliyomiz nimada bizni bitiruvchilarimizda bugun shu yerda kim o'tirgan bo'lsa tavsiya orqali kelganlar bormi qo'lini ko'tarsin masalan kimdir eshitib aytib masalan xuddi shunaqalar biladi o'zi umumiy ma'noda bizni nimaga tavsiya qilgan agar ishga kirib ketgan bo'lsa yoki boshqa umumiy ma'noda shu narsalar uchun tavsiya qilgan agar biz yaxshi ta'lim berganimizda yoki umuman e'tiborsiz bo'lganimizda bizn tavsiya qilmasdi va to'g'ri shuning o'sha agar kimdir o'qisa yoki ishlasa o'tgan tarzdagi darslar ular uchun tavsiya qilinmaydi va hozirdan aytaman qiynaladi odatiy darslar nisbatan yaxshiroq ular uchun hop keyin iloji bo'lsa savol bergan keyingi odam savol berayotganda qo'lini ko'targan odamga berib tursanglar mayli osonroq bo'lar ekan bitta savolim bor edi guruhda hamma bir xil ketmaydi qandaydir guruhni orqaga tortayotgan bolalar bo'lishi mumkin shular bilan shug'ullanadimi ho'p agar kimdir guruhdan orqada qolib ketsa guruhdan guruhga qoldirib o'zi birinchi nol balans olinadi boshidan tushuntiray hozir qanaqa bo'lishligini o'zi lekin bunaqa holat bo'lmadi hali hozir bo'lmadi bunaqa holat e, birinchi nol balans olinadi hamma nol agar kimdir xabari bo'lsa ham uzr noldan boshlaymiz deb noldan boshlanadi avvalo keyin e, kimdir mobodo qolib ketsa guruhdan guruhga qoldirib qoldiribmiz deb aytganmiz lekin bunaqa holat bo'lmadi sababini tushuntiraman qo'ymasligini bo'lmasligini o'zi butgim kurslarimiz hadra filialida bo'ladi faqat butkem u yerda odatiy kurslar bo'lmaydi u yerda va ular uchun nisbatan zona alohida qilingan ya'ni ular uchun darsdan qolib ishlash masalan u yerda podvalda ikkinchi uchinchi etajni olganmiz jami ming kvadrat joy u yerda qolib ishlash uchun nisbatan ko'proq sharoit bor va ko'pincha men bolalarni ko'raman masalan shunaqa bolalar bor kechasi haydab chiqaramiz iltimos ketinglar yopyapmiz najot ta'limni deymizda ertalab sakkizdan kechqurun sakkizgacha qoladigan bolalar bor edi shuning uchun unaqa tafovut nisbatan bo'lmaydi agar mobodo tafovut bo'lsa haqiqatdan qiynalsa har oyda bir marta imtihon bo'ladi kim imtihondan yiqilsa birinchisia guruhdan guruhga qoladi ikkinchisia xayrlashiladi shu eng yaxshisi ya'ni o'qimagan bola ushlab qolinmaydi qancha to'lamoqchi bo'lsa ham shuning uchun biz odatdan nima qilganmiz siz hamma to'lovni qilaman desangiz ham birinchi oyda uzr deymiz biz shaxsan faqat bir million berasan bo'ldi agar imtihondan o'tsanggina keyingi to'lovlarni qilasan deb aytamiz ya'ni bu kursda o'qishlik uchun ya'ni butgem tarzdagi kurslarda o'qishlik uchun bir million so'm to'lov qilasiz shundan keyin imtihon bir oy o'qiysiz yigirmata dars bo'ladi har kuni besh soatdan yigirma kun dars bo'ladi yigirma kun darsdan keyin imtihon qilinadi imtihondan o'tgan o'quvchilargina to'liq summani to'lov tol qilishlari o'qishlari mumkin bo'ladi qo'shimcha qilib ketmoqchiman shu kursimizda reyting olib boriladi ya'ni har bir o'quvchi o'sha ish jarayonida sh o'qish jarayonida hop qilgan ishiga demak baho oladi ya'ni o'sha o'qituvchilarimiz moderatorlarimiz fidbak berib boradi bevosita telegramda alohida gruppa ochiladi yopiq gruppa misol uchun o'sha gruppaga ish tashlanadi yoki o'sha o'tilgan mavzu bo'yicha video tayyorlansa video tashlab boriladi ishinglarni o'sha yoqqa tashaysizlar demak o'qituvchi va moderator uh, fidbek berib boradi hamda ishinglarni beri, baho berib baholab ketadi ya'ni reyting tuziladi hali aytib o'tdilarku har kurs yakunida imtihon bo'ladi demak birinchi oyni o'zida bizlar shu photoshopni o'zida demak imtihon qilib olamiz oxirida ya'ni kim qoladi kim qolmaydi o'shanqa qilib saralab olamiz ya'ni o'qishga munosabatinglarni tekshirib olamiz qanaqa munosabatda bo'lasizlar vaqtli kelasizlarmi ishga munosabatinglar umuman qiziqyapsizlarmi yo'qmi shu holatda bir oy tekshirib tekshiriborilar o'sha orqali demak keyingi jarayonga demak sinovdan o'tsanglar keyingi yo'nalishlarda uh, yoki dasturlarda bemalol o'qishinglar mumkin bo'ladi assalomu alaykum uh, grafik dizayn kursini ko'rdik mana butgem kursidi har xil yo'nalishlari bor ekan ux ui dizayn qo'shilgan ekan shuni ichiga mani savolim uh, uh, man o'zim ux ui veb dizayn kursiga yozilganmanda man grafik dizaynni o'qib turib uxy, UXY o'rganganim yaxshimi yoki uxy o'zini kursiga yozib o'rganganim yaxshimi agar veb dizayner bo'lmoqchi bo'lsangiz yuk o'zida o'qiysiz qarang grafik dizayn o'zi aslida katta sohada hozir biz umumiy grafik dizayn kursida sm dizayn logo brending qadoq izay design, qadoq dizaynga maksimal kuch beramizda lekin veb dizayn hamda mosion dizaynni o'rgatamiz tushunyapsizmi unda lekin ma'lum bir ko'nikmalar o'rgatiladi ya'ni sohani ichidagi narsa bo'lganigi uchun ko'nikma o'rgatiladi agar sizni maqsadingiz veb dizayner bo'lish bo'lsa unda intensiv veb dizayn kursini o'zida o'qing assalomu alaykum ustoz savolim bor edi hammamiz bilamiz kenva dasturi bor logotip ablochka o'shanga o'xshagan narsalar qilsa bo'ladi o'shanga o'xshagan programmalar yana uchta to'rtta chiqib ketsa dizayner uchun qanchalik oson bo'ladi ish topish yoki ishsiz qolib ketadimi kanva dediniza dizaynerlar bormi shuncha mehnatimizni bir pul qildingizu qarangda siz hozir gapirayotgan gapingiz вообще anaqa narsada bu yerda o'zi Design, design, boška, boška a, bar, grafik dizaynni dastur deb o'ylayotganlar yo'qmi bilib qo'yinglar biza faqatgina dasturni o'rgatmoqchi emasmiz grafik dizayn hozir gapirganimizdagi marketing psixologiya boshqa boshqa narsalardan juda judayam kuchli xabari bor insonlar grafik dizaynerlar hisoblanadi kanva proсta tak smm menejerlarga срочно post kerak paytda ishlatiladigan narsa deb bilaman man o'zim mana shu narsani qilmoqchi edim anaqa logo maker saytlar bor anavi kuni manga bitta odam savol berdida logomayker saytni ko'rsatyaptida mana yani mana bu logomaker sayt ya'ni logomaker sayt bilmaydiganlar bo'lsa biror bir so'z yozsanglar o'sha so'zga ustiga simvol qo'yib logo chiqazib beradi sizlarga где tо bir ikki minutlar orasiga manga savol beryapti bu sayt bor ekan san brendingda ishlayman deyapsan sanga ming dollar to'laganimdan man bunga bесплатный qildirganim yaxshi yaxshiemasmi deyapti ho'p qil dedim qilaversin agar tуfтовый musor ish kerak bo'lsa qilaversin bilib qo'yinglar unaqa narsalar shunchaki dabdala narsa beradi sizlarga dizayner dizaynerskiy narsa bermaydi dizayner bitta narsani yasash uchun uni auditoriyasini o'rganadi rang psixologiyasi u auditoriyaga yoqadigan ranglarni o'rganadi shriftni tushishi shakllarni psixologiyaga hesishiga o'rganib ana undan keyin dizayn qiladi kanva degan narsangiz shunchaki smm menejerlar uchun sсрочнi kerak bo'lganda biror bir narsa yozib qo'yishga manimcha paintdan ham dabdala narsa bo'lsa kerak bitta narsani bilaylik hozir bu yerda grafik dizayn kursida avvalgi uch oy davomida dasturlar o'rgatiladi xolos uch oy bo'ldi undan keyin faqat dizayn texnologiyalari polnый ya'ni yetti oylik kursni faqat uch oy dasturlarga bag'ishlangan dasturlarga undan keyin faqat to'rt oy amaliyot va texnologiyalar har bitta bo'lim bo'yicha masalan smm dizayn bo'yicha logo brending bo'yicha hozirgi aytiayotgan degan dasturlar bular haligi favqulodda holatda smm menejerlar ishlaydigan narsalar va bulardan o'zi real ya'ni misol uchun qanaqa savol bor aytaymi bizda hali bu sohalar e, biznes qatlami baribir e, viloyatlarda qanaqa tushunyapti bilmadim toshkent ancha tushunib qoldi oldin qanaqa bo'lardi aytaymi logatip qilib ber deb o'n besh minut vaqt berar edida o'n besh minutdan keyin tayyormi deyilardi de, man hazillashib dizaynerlarimizga ish buyursam besh minutdan keyin tayyor bo'ldimi deb qo'yaman de, ya'ni mijoz sifatida pросто hazil qilib ya'ni o'z aslida bilaman ikki soat uch soat kerak ke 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 bo'ladi masalan e, biz umuman e, abutekdagi yigitlarga najot ta'limni bitirgan va Abu abututeikt kompaniyasida qolayotgan yigitlarga o'rtacha bir kunda 3 ta smm dizayn so'raymiz agar 3 tadan ko'payib ketsa sifat yo'qolib qoladi aslida bir kunda 5 ta, 6 ta qiladi to'g'ri favqulodda holatda ham shuncha qilish mumkin lekin odatdan ularga tezza sifatida 3 ta, 4 ta beramiz maksimalni. vaholanki masalan professional dizayner uchun bu 15-20 yigirma minroan yarim soatlik ish bo'lishi mumkin lekin logotip uchun masalan ma'no brending haqida ishkanlar bormi ichimizda hozir bitta agar telefon qilib ko'ring yoki borib ko'ring ofisiga mana brendning bitta logotipni shunchaki variant uchun qanchaga berishini brend bukni o'ta katta summaga taklif qiladi rostdan ham logotiplar bular bir kunda tayyor bo'ladigan narsa emas unga bir <laughs> oy bir <laughs> oylab vaqt berish kerak savol bo'lsa yana ya'ni bitta narsani tushuntirib ketay man ko'pchilikda bo'ladigan mana dasturlarni o'rganishadida <laughs> quyon rasmni chizib yuborisadi photoshop corel o o'rganadida graf dizayner bo'lib qoladida qo'shtirnin ichida shunaqalar bo'ldi keyin tashlashyaptid shunaqa professional dizayner bilan tashlashib qoladida ya'ni dasturni o'rganib oldi bo'ldi grafik dizayn yo'q unaqa narsa emas biza ichiga kirishimiz kerak u dastur bitta u texnik vosita biz основani o'rganmasak hech qachon dizayner bo'lmaymiz o'shaning uchun boshladikmi oxirigacha borishimiz kerak bo'ladi ya'ni bitta afzalligi bor kursimizni portfolio bu ya'ni portfolioni tashkillashtirib maromiga yetkazib xudo xohlasa bemalol ishga joylashsh darajasigacha olib boramiz avvalambor assalomu alaykum hammanglarga o'zim boshqa soha vakiliman yakın yaqin yaqindan qiziqib qoldim shu sohaga bilishim bo'yicha bu soha vakillari doimiy ravishda yangi narsalarni ixtiro qilib yangi narsalarni o'ylab kerak sohani tanlayotgan odam qay darajada ijodkor bo'lishi kerak odamlar bor texnik odamlar bor shablon asosida faoliyat yuritib keladigan odamlar bor odamlar bor ijodkor odamlar bor bu sohani vakillari qay darajada ijodkor bo'lishi kerak bu birinchi savolim ikkinchi savolim daromadi bu sohani ko'rsatib o'tildi oyliklar oyliklar to'g'risida ko'rsatib o'tildi o'sha bo'yicha man so'ramoqchi bo'lganim именно qaysidir bir mahsulot o'rtacha nechi pul turishi misol uchun bitta veb sayt o'rtacha nechi pul turadi yoki bitta motion dizayn yoki bo'lmasam bitta logotip o'rtacha narxlarini shuni shu anaqasi bilan qiziqyapman daromadi bilan qo'shimcha sifatida shularni aytib o'tsanglar ijodkorlik masalasida javob bermoqchiman demak odam qanchalik darajada ijodkor bo'lishi kerak narsa yaratish uchun talant degan tushuncha mavjuda odamlar orasida jamiyatda jamoatda талантом не рождается deyishadi ruschada ya'ni talant bilan tug'ilishim tug'ilmaydi талантливым становится ya'ni talantli bo'lib yetishadi demak o'sha atrof muhitning vizual ta'siri tufayli odam o'zidan ijodkor odam yasa oladi bu avtomatik tarzda amalga oshiriladi miyada ma'lum bir vaqtda rivojlanadi yoki keyinchalik bir necha o'n yildan keyin rivojlanishi mumkin demak atrof muhitni ta'siri bormi vizualniy ta'sir bormi o'sha vizualniy ta'sirni bizani o'sha demak najot ta'lim sferasi yaratib bermoqda mana ijodkorlikka yo'l yangilik yaratishga yo'l talantli odam yoshligidan tug'ilganda uch yoshga kirganda ruchkani ishlashni o'rgangan odam bola nimadir chizib ketolmaydi u o'sha yon <imitation> atrofdagi demak xatti harakatlarni oila davrasidagi bo'lib o'tayotgan demak hodisalarni ta'sirida qaysidir yo'nalishga moyillik paydo bo'ladi u keyinchalik ham bu moyillik yo'q manda qanaqadir qiziqish yo'q deydigan bo'lsanglar o'sha olti oy mobaynida qiziqish uyg'otiladi sohaga qiziqish odam o'zini majburlab uyg'otadi yon atrofdagi informatsiyalar o'shanga majbur qiladi mana shu ijodkorlikka nima bo'ladi narx navo masalasida keladigan <imitation> bo'lsak hozirgi kunda it bozorida har qanday bir saytda har qanday programmani aniq bir nimasi yo'q qiymati nu o'rta hisobda nimalar mavjud shakllangan bozor sistemasi mavjud misol uchun odatda o'zimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam o'zim va o'zim qatori veb dizaynerlarni aytyapman paао sayt ya'ni lending pagelarni to'rt yuz olti yuz dollargacha deyishadi joyi keladi bir kunda chizib tashlaysiz joyi keladi o'n kun vaqtda chizib ulgur olmaysiz sababi o'sha e, ideya keladigan ijodkorlik e, keladigan vaqti bo'ladi demak e, mavzuni o'sha lending pgd mavzusini soha yo'nalishini o'rganib chiqishingizga vaqt ketib qoladi foydalanuvchilarga nima kerakligini o'rganib chiqishingizga vaqt ketib qoladi siz bilgan soha bo'lib qolishi mumkin sohalar takrorlanadi bu tugaydi ma'lum bir vaqtga kelib bir yildan keyin sohalar takrorlanadi soha siz qilgan uje proyektlaringiz ketma ketligi oxiriga yetadi va takrorlanish vaziyati keladi takrorlangandan keyin siz professionalizmga qadam qo'yasiz demak yetuk mutaxassislikka qadam qo'yasiz bitta ishni ikki marta qilganingizdan keyin juda judayam bir ajoyib nima rezultatga erishasiz keyin mana shu narx bo'yicha aytildi man bilishim bo'yicha smm dizayn eng ko'p graf dizayner birinchi qadam bosayotgan paytida eng ko'p zakaz bu smm dizayndan bo'ladi bu dizaynerlar biladi bu narsani o'rtacha bozor manimcha ellik ming so'mdan ikki yuz ming so'mgacha bitta smm dizayn uchun beradi yani, yaxshi diz, smm dizayner bu narsa uchun ikki soat uch soat davomida vaqt sarflaydi o'rtacha va summa ham o'rtacha ellik ming so'mdan ikki yuz ming so'mgacha bo'ladi lekin umumiy man bitiruvchilardan yangi soha egalaridan iltimos qilardim birdaniga katta summa to'g'ri bu qiyin narsa ya'ni bo'ladi to'g'ri real hayotda ko'rib turibmiz bitirib besh yuz olti yuz dollarga ishga kirib ketayotganlarni lekin bular omad yoki umuman kreativlik ustiga qurilgan bo'lishi mumkin lekin odatan odatan yangi kursni bitirganlarga bir yarim milliondan uch million so'mgacha oylik taklif qilinadi odatan narxlar shunaqa keyin uyog'iga portfolio o'sgani sari uni ijodkorligi o'sgani sari ya'ni ishlari rivojlangan sari ham xuddi shunaqa oshib boraveradi bu soha egalarini yaxshi tomoni qachon oylik ekan qachon prezident farmoni imzolar ekan deb kutib turmaydi <laughs> bular faqat o'zlariga bog'liq odamlar agar ularda dizayn bo'yicha mahorat oshyaptimi nahnavo ham xuddi shunaqa oshib boraveradi bu tabiiy jarayon lekin man tavsiya qilaman avval bitirganingizda birdaniga summa yoki boshqa narsalar haqida o'ylamang bepulga bo'lsa ham ish qilib bering asosiy maqsadingiz portfolio tayyorlash bo'lsin bo'ldi undan keyin portfolio zo'r bo'lgan sari ishlar o'z o'zidan kelaveradi o'ziz kutmagan joyingizdan keladi dizaynda did degan narsa bor uni shakllantirishni o'rgatamiz ya'ni nima orqali biz shakllantiramiz o'sha narsaga turtki berib ketamiz agar didinglarni o'zinglar rivojlantirmasanglar o'stirmasanglar demak biza o'n yil o'qitamiz o'qitamizmi yuz yil o'qitamiz o'qitamizmi bu befoyda o'shaning uchun eng asosiy narsa demak didni shakllantirib olishimiz kerak bo'ladi eng asosiysi shu dizaynda va yana asosiy narsani aytishimiz kerak albatta noutbuk bo'lishi shart noutbuksiz bo'lmaydi nima uchun hozir sizda savol bo'lishi mumkin nimaga b kompyuter qilib qo'ymagansizlar to'g'risini aytaman hozir bizda kompyuter qilib qo'yish muammo emas hozirgi paytda muammo emas lekin kompyuter qilinmaydi sababi tushuntiraman bu jarayonlar hammasi o'tgan boshimizdan biz kompyuter qilib qo'yiladi yoki boshqa joyda kompyuter qilib qo'yiladi kompyuteri yo'q bo'lgan bola darsga keladi darsga keladi bo'ldi shu bilan darsda ketdi bo'ldi zo'r o'rgandi <laughs> lekin amaliyot yo'q <laughs> uy vazifa yo'q nimaga kompyuterim yo'q edi shuning uchun biz boshida noutbuksiz o'qib bo'lmaydi iloji yo'q har <laughs> doim noutbuk shu telefoningizda yoningizda yurishi kerak telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz g'alati bo'lasizku h qaniekan deysizu noutbuk shunaqa bo'lishi kerak o'rgangan paytda boshqa yo'limiz yo'q ho'p demak umuman grafik dizayn butkem kursi yetti o va plyus bir ya'ni bir oy amaliyot bu ham majburiy tarzda bo'ladi agar sizni salohiyatingizni ko'rsak yoki umumiy ma'noda ishga joylashib ketyapsiz majburiy emas lekin ko'pincha sakson to'qson foiz holatda majburiy bo'ladi agar oyma oy to'lasangiz kurs narxi ikki million so'm jami o'n to'rt million so'm bo'ladi ikkiga bo'lib to'lansa besh million to'qqiz yuz ellik mingdan o'n bir million to'qqiz yuz ming so'm agar bittada to'lansa 9 <tokuz> million sakkiz yuz so'm agar bitta ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lgan odam bugun yaxshiroq o'quv markaziga bormoqchi bo'lsa narxnavoni bilamiz o'rtacha 500 yuz mingdan 600 yuz ming so'mgacha haftada 3 kun 2 soatlik darslar bular biz taklif qilayotgan narsa haftada 5 kun 5 soatdan siz o'sha narsaga mehr beraolsangizgina sizga shu narsa taklif qilinadi Xo'p, keyin veb dizayn bo'yicha odatiy odatiy e, kurslarimiz bular rasmga olishingiz mumkin bemalol oyma oyga olti yuz ming so'm 3 million olti ming bo'ladi ikkiga bo'lib to'lsangiz bir yarim illion so'm uh million bo'ladi bitta to'langz ik million yeti yuz ming so'm xuddi shunaqa tariflar ishlab chiqib qo'yilgan bemalol istagan turini tanlashingiz mumkin ho'p keyin veb dizayn bo'yicha veb dizayn bo'yicha oyma oy to'lov bu yerda ham ikki million so'm jami olti oy kurs bir oy amaliyoti bilanu olti oy plyus bir ho'p keyin umumiy to'lov o'n ikki million agar ikkiga bo'lib to'lansa besh million ikki yuz mingdan o'n million to'rt yuz ming agar bittada to'lansa sakkiz million yetti yuz ming so'm shunaqa tartib agar siz istagan tarifni tanlashingiz mumkin agar istasangiz oy oy to'lang istasangiz uch oy birinchi avvalgi uch oy uchun kontrakt usulini tanlang siz bittada to'lov qilishingiz mumkin u tanlov sizni ixtiyoringizda ho'p agar kimdadir savollar bo'lsa ustozlarimizga bemalol berishlari mumkin shu bilan grafik va veb dizayn bo'yicha ochiq darsimiz tugadi agar kimdir smm proni ko'rmoqchi bo'lsa qolishlari mumkin barchaga rahmat vaqtinglarni ajratganinglar uchun Najat Talim.